Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Registon studiyasidagi suhbatlarimiz davom etadi. Biz bugun studiyamizga Yangi O'zbekiston Universitetining o'quv ishlari bo'yicha birinchi prorektori Bahodir aka Ahmedovni taklif qildik. Assalomu alaykum Bahodir aka. Assalomu alaykum. Yaxshi kelibsiz. Yaxshi rahmat. Takrorlar uchun rahmat katta. Rahmat. Siz haqingizda biz ko'p eshitganmiz Bahodir aka. Inha universitetiga borganimizda ham bizani aylantirib chiqqan do'stimiz Muhammad Aminxon siz haqingizda juda iliq fikrlar gapirganlar. Va suhbatga taklif qilganimizda da o'zingiz bo'ldi kelaman, rahmat deganingizdan biz juda xursand bo'ldik. Xudo xohlasa bugun siz bilan nafaqat Yangi O'zbekiston universiteti haqida, balki talabalarning, o'quvchilarning matematika aniq fanlar yo'nalishida ham muvaffaqiyatga erishish bosqichlari, erishish yo'llari haqida suhbatlashamiz degan umiddamiz. Xush kelibsiz. Rahmat. Endi boshlanishiga siz taniydiganlar bor, tanimaydiganlar bor, shunga o'zingizni tanishtirsam boshlasak. Mening ismim Bahodir Ahmedov. Fizika va matematika fanlari doktoriman. O'zim nimam? O'qishim amaliy matematika va informatika sohalarida o'qiganman, ishlaganman. Bakalavr diplomini O'zbekiston Milliy universitetidan olganman. Keyinchalik Ispaniya, Italiya, Germaniya, AQSh mamlakatlarida o'qib ishlaganman. 2016-yil Inha universitetiga professor bo'lib ishga qaytib kelganman O'zbekistonga. Ya asosan o'sha 5 yil davomida Inha universitetida matematika yo'nalishini yo'nalishdagi fanlarni dars berganman. Keyinchalik AQSh universitetida yangi maktab qurganmiz. Injenering muhandislik maktabi. Men undan keyin mana bu yildan boshlab Yangi O'zbekiston universitetida birinchi prorektor bo'lib ish olib boryapman. Asosiy bundan tashqari universitetdan tashqari juda ko'p loyihalar bilan biz shug'ullanamiz. Asosiy maqsadimiz shu ilm fanni, muhandislikni yoki o'sha iqtisodni targ'ibot qilish. Bizani o'zimizani o'sha oliy ta'limni yoki ilm fanni targ'ibot qiladigan skeptiklar degan loyihamiz bor. U loyihada ham o'sha ilm fan namoyandalarini yoki masalan o'quv kurslarini egalarini taklif qilib, ular bilan suhbat qilamiz odatda. Bizda asosiy masalan universitetda akademiyada ishlaydigan professor o'qituvchilarni nimasi o'sha asosiy g'oyasi universitet nima kerakligini tushuntirib berish ko'p yoshlarga. Biz masalan aytamiz, har doim masalan kurs ham yaxshi, o'quv kursi ham yaxshi, har xil universitetlar ham yaxshi, lekin yoshlar tushunishi kerak, universitetga borsa nima ola oladi, o'quv kursiga borsa nima ola oladi. Biz ko'p gaplashamiz, masalan talabalar keladi, mana dekan bo'lganimdan keyin eng katta menda challenge deydi ingichada sinovlardan biri bu o'sha ota-onalar bilan gaplashayotganda, talabalar bilan gaplashayotganda ular har doim so'rashadi, o'zi mana shuncha pul to'layapman, nima kerak menga universitetda o'qish deb. Men o'shanda ham aytaman, agar ish egallamoqchi bo'lsangiz bemalol masalan kurslarga borib bir yil, bir yarim yil davomida o'qib albatta ish topishingiz mumkin. Universitetga kelayotganingizda biz albatta boshqa ko'nikmalarni ham o'rgansangiz bo'ladi. Siz o'zingizni maqsadlaringizga qarab o'z yo'lingizni tanlashingiz kerak bo'ladi. Men Germaniyada ham universitetlar o'zi ikkiga bo'lingan, bu narsa jamiyatda ham juda ko'p targ'ibot qilinadi. Agar o'sha ishlayman degan bolalar, men juda ko'p bolalar bilan gaplashardim, maktab bolalari bilan, bizda maktab bolalari bilan juda ko'p loyihalar bo'lardi. Ular masalan agar ishlayman desa, ular universitetga odatda bormaydi, ular o'sha texnikum degan, xokshuli degan nimalari bor, o'quv maskanlari bor, 2 yillik, 1 yarim yillik texnikum deydi ularda. O'sha texnikumga borib 2 yil, 3 yilda qanaqadir professorni egasiga aylanib bemalol ishlashlari mumkin. Lekin shu bilan birga Germaniyada masalan juda ko'p yoshda universitetga borib o'qishadi, chunki asosiy g'oya universitetda nafaqat siz o'zingizni qanaqadir bitta professionallikni egallashingiz, mutaxassislikni, balkim sizni dunyoqarashingiz kengayadi. Siz masalan qolgan fanlardan, qolgan narsalardan saboq olishingiz mumkin. И shu bilan birga masalan muhit, akademik muhit yoki o'sha universitetdagi muhit, professorlar bilan muloqot yoki talabalar bilan muloqot, bu narsalarni masalan barchasini universitetda olishingiz mumkin. Yangi O'zbekiston universiteti ham
Hozir shu yangi O'zbekiston universitetiga o'tishimizdan oldin Bahodir aka, agar yodimasangiz, mana bir nechta savollarim paydo bo'ldi. Ya'ni xudo xohlasa suhbatimiz davomida siz bilan Yevropadagi ta'lim haqida ham suhbatlashsak bo'lar ekan. Hozir shunda ota-onalar aytganingizdek, hozirgi Odilbek aka ta'kidlab o'tganlari, birinchi bo'lib qaraydigan narsa kontrakt narxlari. Har kim keladi, universitet to'lov qancha ekan? 30 million deydi. Deydi, bo'lmaydi deydi-da. Lekin birinchi bo'lib savol, qani nima o'rgatilar ekan degandek savolni ota-onalar bermaydi deyshotdi-da. Shunga mana siz eshitilar ekansiz ko'p ota-onalar bilan, shunda shular shunaqa deb kelganda, qanaqa qilib bir ularni ishontirib olib qo'yasiz? Shular haqida bir gapir bersiz. Endi o'zingiz bilasiz, O'zbekistonda masalan 30 million pul, 40 million pul kam pul emas. Bu ko'p ko'p ota-onalar yilla davomida ishlab to'plagan pullari, lekin men har doim aytaman, ta'limga qilinayotgan investitsiya bu sizga ancha ko'p daromad olib keladi kelajakda. Bu men o'zimni misolimda aytishim mumkin. Masalan, men ota-onam juda ko'p meni ta'limimga e'tibor qilishgan, nima pul tikishgan, lekin bu o'zi ko'p mamlakatlarda ham shunaqa. Yani mesela Amerika ki Fransa mamlakatlarida ham ta'lim bu o'sha nima deydi? Yaxshi hayotga eshik deb qaraladi. Men bir marta Amerika birinchi marta Amerikaga borganda hayron bo'lganman. Mana masalan restoranda o'tiribman, bitta odam kelib so'rayapti. Ay, nima qolsam bo'ldi? No, amerikanski o'xshamayapsan dedi. Ham o'tiribman, shu mana konferensiyaga keldik. Qatnashyapman, hozir men Germaniyada PhD o'qiyapman. Vau, deyapti-da, yo'q, shuni PhD o'qisam, ay, men ham orzu qilaman bolalarim chiqib o'sha universitetga kirishga. Gapirganda juda ta'sirlanganman, chunki Amerikada masalan universitetda o'qish juda qimmat. Mana masalan MIT deymiz, juda vaqtimiz, MIT'da o'qish masalan 1 yil o'qish kontraktlari 60 ming dollar. Odatda masalan Amerika shuni rivojlangan davlat bo'lishiga qaramasdan, agar kambag'al bo'lib tug'ilgan oila katta ehtimol bilan kambag'al bo'lib o'tib ketadi. Fransiyada ham shunday katta muammo. Germaniyada bu narsa qancha ancha yaxshilangan sotsialistik mamlakat deyman men Germaniyani. Ta'lim u yerda arzonroq nisbatan boshqa mamlakatlarga qaraganda, lekin ko'p mamlakatlarda ta'lim, oliy ta'lim ayniqsa bu o'sha yaxshi hayotga eshik deb qaraladi va odatda siz agar universitetda o'qisangiz, sizni o'sha keyinchalik yaxshi hayot qurolish ehtimolligingiz ancha oshadi. Biz ehtimollar nazariyasidan dars berganim uchun bu narsaga men ishonaman. O'zbekistonni qanaqa bir mamlakat deb bilasiz? Kambag'al bo'lib tug'ilsa kambag'al bo'lib qolib ketadimi yoki boy bo'lish imkoniyati bormi? O'zbekistonda har xil imkoniyatlar bor, faqat ta'lim sohasi, ta'lim yo'nalishida emas. Lekin siz masalan ayniqsa hozirgi yangi universitetlar ochilyapti, ingilizchilarda dars berilyapti. Siz agar tilni bilsangiz va o'sha tilda yangi fanlarni o'rgansangiz, bu sizga nafaqat O'zbekistondagi ish bozorini ochadi, balkim butun dunyodagi ish bozorini ochadi. Men masalan, men o'zim tajribamni kelib chiqishim aytishim mumkin, men Inha bitiruvchilari, Inha universitetini bitiruvchilari, ular o'sha ingilizchada o'qishadi, butun dunyoda ishlashlari mumkin. Chunki o'sha o'z sohasining yetuk mutaxassislari va tilni bilishadi. Agar masalan ta'limimiz boshqa sohadan ham yaxshi hayot qurish mumkin O'zbekistonda, lekin ta'lim sohasida yana aytib o'taman, ehtimolligi kattaroq. Ta'lim olgan odam yaxshi hayot qura olish ehtimolligi ancha katta. O'zingiz qayerdansiz, Bahodir aka? Men o'zim Samarqanddayman. Samarqand. Registon o'quv markazining ko'pchilik eshitganda, Registon ekan, Samarqanddami bu deb ko'p ta'kidlashadi. Yo'q, biza shu ustozlarimiz ham nimaga Registon nom qo'yishgan? Chunki Registonda shu 3 ta bino bo'ladigan bo'lsa, ularda bir madrasa bo'lgan, o'zimizani bobolarimiz mana shunaqa bir zo'r ishlarni qilishgan, o'shalarga havas qilingan holatda shu Registon nomlanganini ta'kidlashadi ustozlarimiz. Xo'p, siz ham men uchun Ulug'bek madrasasi va Ulug'bek juda katta aloma. Shu fursatdan foydalanib yana bir marta aytib o'tmoqchiman. Bizda buyuk allomalarimiz izidan nomli respublika olimpiadasi o'tkazilyapti. Birinchi bosqichi 9 aprel kuni onlayn o'tkaziladi, ikkinchi bosqichi 15 aprel kuni. Asosiy maqsadimiz shu buyuk allomalarimiz qilgan ishlardan ruhlanib, o'sha ishlarni tanishtirish va
o'sha fizika va kimyo sohalarida yaxshi o'qiyotgan bolalarni rag'batlantirish. Ko'pchilik bizda, masalan, Ulug'bekni bilishadi, qanaqadir yangi kashfiyotlar uchun, astronomik sohasidagi kashfiyotlar uchun, yoki masalan, Xorazmiyni bilishadi, algebra sohasidagi o'zini kashfiyotlari, kitoblari bilan, lekin men uchun Ulug'bek bu juda yetuk ilmiy menejer bo'lgan. O'sha ilm-fan o'zi hech qachon izolyatsiyada rivojlanmaydi. Siz masalan bitta universitetga yopilib olib, eng zo'r professorlarni olib keltirib, o'sha yerda ishlasangiz ham ko'p natijalarga erisha olmaysiz uzoq muddatda. Siz baribir siz o'z qiyotgan ishingizni boshqa mamlakatlarga borib, o'rganib, ular bilan muloqot qilib, muloqotni qilishingiz kerak. Mana infarning oxirgi yillarda eng katta kashfiyotlaridan biri bu o'sha qora tuynukni rasmini olishdi yaqinda astronomiya sohasida. Bu o'sha butun dunyo olimlarini kollaboratsion ishini natijasi. Bu yerda masalan chililik olimlar, o'zbekistonlik olimlar, germaniyalik olimlar, aqshlik olimlar hammaligi birgalikda o'sha juda katta nimalarni olib, ma'lumotlarni olib, tahlil qilib bu narsada ishlashyapti. O'zi fizika o'sha sohasida juda ko'p yangiliklar bo'ldi oxirgi yillarda. Ulug'bek o'zining davrida ham o'sha madrasa qurib, butun o'sha mintaqadagi eng yaxshi olimlarni olib kela olib, o'sha kollaboratsiyani yo'lga qo'ya olgan menejer sifatida, men uchun juda boshqaruvchi sifatida, men uchun juda hurmatimni qozongan. Hay, zo'r. Rahmat. Xo'p, endi keling universitet haqida suhbatlashsak, keyin sekin-sekin men o'sha hozir aytib bergan tarixingiz bo'yicha ko'p narsani yozib oldim. Ularni ham jarayonni so'rab ketaveramiz. O'zi Yangi O'zbekiston universiteti qachon ochildi, nima maqsadda ochildi? Yangi O'zbekiston universiteti 2021-yil ochilgan. O'zi bilasiz, 2019-yildan boshlab Prezident ta'lim muassasalari agentligi tashkil topgan va uni qoshida Prezident maktablari ochilib boshlagan. O'sha viloyatlarda Prezident maktablari ochilib, asosiy maqsad bo'lgan eng zo'r maktablar mana shu prezident maktablari bo'lsin va prezident maktablari yo'lga qo'yilgandan keyin ular orttirgan tajriba, bilimlar yonidagi maktablarga tarqalsin degan g'oya bo'lgan va shu g'oya bo'yicha hozirgi kunga qadar ishlayapti. Mana masalan 2022-yildan boshlab 200ga yaqin yana ixtisoslashtirilgan maktablar qo'shildi. O'sha prezident ta'lim muassasalari agentligi qoshiga o'sha prezident 14 ta prezident maktabi bo'lsa o'sha 14 ta prezident maktabidagi to'plangan tajribalar hozir 200 ta maktabga tatbiq qilinmoqda. U o'sha maktabni arxitekturasidan tortib, to o'sha qanaqadir darsliklargacha o'sha bir xil qanaqadir standartli loyihalashtirib tatbiq qilingan. Keyin 2021-yilda bitiruvchilar, birinchi bitiruvchilar yetib chiqishni boshladi prezident maktablarida. Shunda o'shanda savolga aniqlik kiritib ketsak, 2019-yil ochilgan bo'lsa, ochilgan yilda o'zi 10-chi sinflarni ham qabul qilishgan. 10-chi sinflar shunda 2021-yil bitirib chiqishgan. 2021-yilda bitiruvchilar bitirib chiqayotganda savol tug'ilgan. Bular hammasi shunda katta talantli, hammasi ham chet elga keta olmaydi. Prezident maktab o'quvchilari odatda juda nufuzli chet el universitetlariga kirishadi. Ular o'sha 10-11 sinflar davomida sertifikatlar topshiriladi, SAT deymizmi, A levels deymizmi, u sertifikatlar bilan siz eng nufuzli universitetlarga qabul qilinasiz. O'sha universitetlarga ketmasdan bizda ham xuddi shunaqangi dunyo miqyosidagi universitet qurib, shu talantlarga ham yetarlicha imkoniyat yaratib berish maqsadida. Birinchi maqsad. Ikkinchi maqsad albatta O'zbekistonda muhandislik sohasini yoki aniq va tabiiy fanlar sohasini targ'ibot qilish. Yoshlar orasida, umuman kattalar orasida, jamiyatda targ'ibot qilish maqsadida Yangi O'zbekiston universiteti qurilgan. Yangi O'zbekiston universitetining asosiy maqsadlaridan biri bu o'sha dunyo miqyosidagi universitet bo'lish va asosiy yo'nalishlarimiz bu albatta muhandislikka asoslangan va shu aniq fanlarga asoslangan. Shu maqsadlarimiz shulardan iborat bo'lgan, shu O'zbekiston mamlakatimizda shu dunyo miqyosidagi universitet qurish. Tushunarli, rahmat. Endi hozirgi vaqtda Yangi O'zbekiston universiteti diplomatik universitet ichida joylashgan, to'g'rimi?
Dolayısıyla yangi kampusi qachon tashkil etiladi va ko'chish rejalaringiz bor? Bahodir aka. Biz o'zingiz bilasiz, yangi O'zbekiston universitetiga topshirgansiz. Ochilgan paytda o'tgan hamsiz. Yangi O'zbekiston universiteti hozir o'sha diplomatiya universitetini ichida bitta binosini olib, u yerda rekonstruksiya qilib, o'sha bizani falsafamizga, nimamizga, muhitimizga moslangan bino qurilgan. Yangi kampus ustida ham juda ko'p oylar davomida ishladik. Konsepti ustida muhtaram prezidentimizga ham bir necha marabar o'sha konseptlari hammasi kiritilgan. U narsada o'sha nimadan o'tgan, ekspertizadan o'tgan. Biz akademik jarayonda kerakli bo'ladigan barcha kerakli uskunalarni, xonalarni, dizaynlarni, laboratoriyalarni ham loyihaga kiritganmiz. Xabaringiz bor, yaqinda muhtaram prezidentimiz yangi Toshkent loyihasini e'lon qildilar. O'sha yangi O'zbekiston universitetining kampusi ham o'sha yangi Toshkent shahrida, yangi shaharda quriladi. Xudo xolasa keyingi yillarga bitish rejalashtirilgan. Boshlanganmi hozir qurilishlar? Boshlanmadi. Tushunarli, rahmat. Demak, Akfa universiteti bor, o'sha atrofda bo'ladi. Undan keyin yangi bozor degan shaharcha bor, Akfa universiteti. To'g'ri kirib ketishda tog'ga qaytibdi, Abraskada to'g'riga yangi joy qurildi o'sha yerdan. O'sha yerda. To'g'ri, xo'p, rahmat. Joy masalasini tushundik, maqsadlarini tushundik. Shunda mana birinchi yil 2021 ochilganda nechta prezident maktabini bitiruvchilari Yangi O'zbekiston universitetiga kirishgan? Menda bu bo'yicha aniq ma'lumotlar yo'q. O'zi boshida prezident universitetlari bitiruvchilari uchun ham ochilgan universitet, lekin bizda asosiy maqsad bu nafaqat prezident universitetlari uchun, balki O'zbekistondagi barcha yoshlar uchun juda katta imkoniyat, juda universitet qilib qurish maqsadimiz. Keyin shu adashmasam birinchi yil o'zida grant bo'lgan edi, hammaga bepul bo'lgan edi, to'g'rimi? Hali ham shunaqami? Keyin 2022-yil, ya'ni o'tgan yili nechta talaba qabul qilishdi, ayni vaqtda nechta talaba bor universitetda? Keyin ularning to'lov kontraktlari qanaqa? Umumiy talabalar soni hozir universitetda 360 ga yaqin. Shulardan deyarli 180-tasi birinchi kurs talabalari. Deyarli 180-tasi ikkinchi kurs talabalari. Birinchi kursga 2021 yilda qabul qilingan barcha talabalar grant asosida qabul qilingan. Ikkinchi kursga qabul qilingan talabalarni ham 50%ga yaqini grant asosida o'qishadi. Bizda kontrakt to'lovlari shu O'zbekiston bozoridagi boshqa universitetlar bilan taqqoslaganda deyarli bir xil deb ayta olaman. Hozir mana men hozirgi kunda to'rtta yo'nalish olib faoliyat olib boryapti. Bu o'sha kimyo va materialshunoslik muhandisligi, mexanika muhandisligi, dasturiy ta'minot muhandisi va sanoat boshqaruv muhandisi. Muhandislik sohasida kontrakt to'lovlari 38 million yiliga, sanoat boshqaruv yo'nalishida 42 million yiliga. Va shu bilan birga men har doim chet el universitetlariga topshirayotganda ham yoshlarga ham ota-onalarga ham maslahatim scholarship grantli bormi, o'sha iqtidorli talabalarga, yaxshi o'qiydigan talabalarga qanaqa imkoniyatlar yaratilgan, shunga e'tibor berishlarini maslahat bergan bo'lardim. Bizning universitetda o'sha prezident yoki ixtisoslashtirilgan maktablar bitiruvchilari 4 yil davomida grant asosida o'qishlari mumkin. Undan tashqari o'sha kam ta'minlangan oilalarning temir daftar ro'yxatlari bor. O'sha ro'yxatdagi bolalar ham bizning universitetda 4 yil davomida bepul o'qishlari mumkin. Undan tashqari kirish imtihonida eng ko'p ball to'plagan o'quvchilar 100%li, 70%li yoki 50%li chegirmalar ham olishadi. Bu chegirmalar bir yilga beriladi. Deylik, masalan, dasturiy ta'minot sohasiga 100 ta bola kirgan bo'lsa,
şu 100 bolanın top 10 tasiga 100% grant ajratiladi. Bu o'sha prezident ta'lim muassasalaridan kelgan yoki kam ta'minlangan oilalar ro'yxatlaridan kelgan bolalardan tashqari olib tashlanganda o'sha qolgan bolalarni top 10 taligiga 100% grant beriladi 1 yil davomida. Keyin 1 yildan keyin o'qishlariga qarab, agar yaxshi o'qiyotgan bo'lsa, ya'ni o'sha top 10 taligiga tushsa, mana shu bolalar yana grant ajratiladi. O'sha grantli, bu grantli 1 yilga beriladi. 1 yildan keyin o'sha o'qish ko'rsatkichlariga qarab grantli yana qaytadan taqsimotlanadi. Bu o'sha asosiy maqsadimiz bizda konkurentsiya raqobatni kuchaytirish. Bola grantga kirgan bo'lsa ham o'sha baribir to'xtab qolmasdan o'z ustida ishlashlari uchun qilingan maqsadlardan biri. Biz shu Inha universitetiga borganimizda shu narsani eshitib men juda xursand bo'lgan edim, Bahodir aka. Ya'ni har semestrda grantlar o'zgarar ekan. Qaysi talaba yaxshi o'qiyotgan bo'lsa, shunga grant ko'chib ketar ekan. Ya'ni shu top ro'yxatga kirsa. Endi O'zbekistonda yaxshi bo'ldi. Inha'da, Inha universitetida bu narsa juda zo'r yo'lga qo'yilgan. Lekin u yerda grantlar soni cheklangan edi. Bizda albatta men aytib o'tganimdek 50% gacha bolalar grant o'qishi mumkin. 50% bu juda katta raqam va shu bu faqat eng zo'r o'qiydigan talabalar orasida raqobatni kuchaytirmaydi, balki o'rta miyona o'qiydigan bolalar ham o'rtadagi 50% grantlarga bir-birini harakat qilib raqobatlashishlari mumkin. Lekin bu narsa, masalan, bu tizimni biz juda ko'p muhokama qilganmiz bizani. Hamkasblarimiz ham bilan birga, psixologlar bilan birga bolalar uchun, talabalar uchun bu juda stressli holat. Tasavvur qiling, siz 40 million so'mlik grant yutgansiz, 1 yildan keyin siz o'sha 40 millionlik grantingizni yo'qotib qo'yishingiz mumkin. Yoki bir semestrdan keyin deylik. Bu narsa albatta masalan, birinchi kurs talabalari uchun ayniqsa juda stressli holat bo'lishi mumkin. Shu narsani o'ylab biz grantimizni bir semestrli emas, 1 yillik qilganmiz. Şey, talaba birinchi semestrdan keyin ham qanaqadir top 10 talikka tushmay qolgan bo'lsa, hali imkoniyati bor, ya'ni ikkinchi semestrda undan ham yaxshiroq o'qib, yana top 10 talikka chiqish imkoniyati bor. Shuning uchun o'sha sohalarni o'ylab, o'sha tomonlarni o'ylab biz grantni bir semestrli emas, 1 yillik qilganmiz. Tushunarli, zo'r. Demak, qarang, ayni vaqtda 360 ga yaqin talabalar bo'ladigan bo'lsa, bu pul maqsadida ochilgan universitet emas. Keyin aytganingizdek juda ko'pi grantda bepul ta'sir olishayotgan ekan. Bu yurtimizni yanada yangi bosqichlarga olib chiqish maqsadida qilinayotgan juda katta loyiha ekan. Xo'p, endi bu xususiy emas, to'g'rimi? Bu davlatniki va shu davlatimiz tomonidan moliyalashtiriladi hamma narsasi. Xo'p, endi grantlar haqida ma'lumot berdik. Men qabul jarayonlariga to'xtalib ketadigan bo'lsak, Bahodir aka, hozirdan qabul boshlanganmi? Bir yilda necha marotaba qabul qilinadi? Qaysi fanlardan imtihon bo'lib o'tadi? To'g'ri aytdingiz, bu universitet ilm fanni rivojlantirish, muhandislik sohasida yetuk mutaxassislar ishlab chiqarish maqsadida ochilgan. Bizani bitta narsa har doim qiynaydi. Bizani hamkasblarimiz bor, biz universitetda ishlaydigan. sanoat sohasida ishlagan yoki boshqa shu industriya iqtisodiyot sohasida ishlagan hamkasblarimiz bor. Ular aytib berishadi har doim, masalan, sizning sanoat sohasida ixtiyoriy yangi zavodlar ochilayotgan bo'lsa, muhandislari har doim chet ellik bo'ladi. Masalan, turkiyalik yoki koreyalik yoki hindistonlik, xitoylik. Biz mana shu narsani har doim afsus bilan qabul qilamiz. Nimaga? Masalan, o'zbek o'g'illari o'sha yerda mutaxassis bo'lib, muhandis bo'lib ishlamaydi. O'sha mutaxassislarning o'rnini ega bosish uchun ham bu universitet ochilgan. O'zi universitet ochilayotganda muhandislik va meditsina sohasi bu eng qimmat sohalardan hisoblanadi va buni natijalarini siz juda uzoq muddatda ko'rasiz iqtisodiy tomondan. Mana masalan bizda iqtisodiyot, gumanitar fanlar sohalarida sizga masalan o'quv ishlarini tashkil qilish uchun juda ko'p narsa kerak bo'lmaydi. O'zi sinf, mana masalan men boshqaruvchi sifatida aytishim mumkin, sinfxona bo'lish kerak yoki kompyuter xonalari bo'lish kerak, yaxshi o'qituvchilar bo'lish kerak. Lekin masalan muhandislik sohasida siz o'quv jarayonlarini tashkil qilmoqchi bo'lsangiz, birinchidan siz o'sha yetuk mutaxassisni olib kelishingiz kerak, uni komandasini olib kelasiz odatda.
ki unga u yoqda boshqa joyda ishlab turgan loyihalarini bu yoqqa olib kelish uchun o'sha turdagi laboratoriya qurib berishingiz kerak va hokazo. Bu juda qimmat jarayon va albatta bu jarayonda siz pul ishlamaysiz, foyda olamaysiz qisqa muddatda. Albatta uzoq muddatda buni mevalarini ko'rishingiz mumkin. Shuning uchun bu o'sha universitet uzoq muddatli loyihalarni ham moliyalashtira oladigan universitet va bizani hali metodologiya haqida ham gapirib o'taman. Qabul jarayoniga o'tadigan bo'lsak, biz yangi o'quv yilidan 10 yo'nalishda bakalavr yo'nalishlarida qabul boshlaganmiz. Bu bizda injiniering maktabi deyiladi. Injiniering maktabida kimyo va materialshunoslik, mexanika muhandisligi va elektronika va kompyuter muhandisligi. Bizda yangi maktab ochildi, School of Computing deymiz. School of Computingda bizda IT sohasiga yo'naltirilgan sohalar bor. Bu dasturiy ta'minot, kiber xavfsizlik va sun'iy intellekt va robototexnika. Ya'ni 3 ta yo'nalish. Undan tashqari bizda yangi maktab ochildi, bu gumanitar va tabiiy fanlar maktabi. Bu fan bu maktab ichida bizda fakultetlarni maktab deb ataymiz. O'sha chet el universitetlarining, ilg'or universitetlarining falsafasi kelib chiqqan holda bizda har bir maktab o'ziga xos avtonom struktura, o'zining strukturasini yoki kelajakdagi strategiyasini o'zi ta'minlay oladigan, o'zi tanlaydigan struktura. Shuning uchun biz maktab deb ataymiz ularni. Gumanitar va tabiiy fanlar maktabida bizda amaliy matematika yo'nalishi ochilyapti. Iqtisodiyot va ma'lumotlar tahlili degan yo'nalish ochilyapti, Economics and Data Science. Va 3-chi yo'nalishimiz bu pedagogika yo'nalishi. O'sha STEM fanlariga ixtisoslashtirilgan o'sha fizika, matematika, ilm-fan va texnologiya yo'nalishlariga yo'nalishlari sohasida o'qituvchilarni yetishtirib chiqaradigan pedagogika yo'nalishi ochilgan. Va bizda boshqaruv maktabimizda sanoat boshqaruv fakulteti ochilgan. Xullas bizda 4 ta maktab bor, 5 ta maktab bor, 5-chi maktab lekin u yoqda yo'nalishlar yo'q. Men maktabni falsafasini keyin tushuntirib beraman. 4 ta maktab bor, 4 ta maktabda 10 ta yo'nalish bo'yicha biz o'qishga qabulni boshlaganmiz. Yangi O'zbekiston universitetida qabul jarayonlari yanvar oyidan boshlangan. Yil davomida 3 ta imtihon tashkillashtiriladi. Birinchi imtihonimiz 24 fevral kuni o'tib bo'lgan. Ikkinchi imtihonimiz 20 may kuniga rejalashtirilyapti. 3-chi imtihonlarimiz bo'lsa 5 avgustga rejalashtirilgan. Mana shu 10 ta yo'nalishdan 7 tasiga faqat ingliz tili va matematika fanlaridan imtihon topshirish kerak. Ingliz tilida bu o'sha IELTS imtihonidan natijalari qabul qilinadi, 5.5 va undan ko'p bo'lgan natijalar. Undan tashqari o'sha 20 may kuni yoki 5 avgust kunlari kelib matematika fanidan offline imtihon topshirishlar kerak bo'ladi. Ya'ni 3 ta yo'nalishimizga bu o'sha injiniering maktabidagi yo'nalishlarga u yoqda fizika va kimyo fanlaridan ham imtihon topshirishlar kerak bo'ladi. Biz qabul jarayonlari uje ketyapti. 24 fevral kuni o'tib bo'lib o'tgan imtihon natijalariga ko'ra 120 ta talaba o'qishga qabul qilingan, ularga shartli ofertalar yuborilgan. Shartli oferta nima degani shunday? Shartli oferta degani siz universitetga qabul qilindingiz. Agar mana shu qabul qilinganingizni masalan tasdiqlasangiz, siz joyingiz egallab turiladi degan. O'zi bu yil nechta talaba qabul qilish reja qilgansizlar? Bizda to'g'risi tepa kvota ham, past kvota ham yo'q. Eng zo'r talabalarni qabul qilmoqchimiz. O'sha sohasidagi, kvotalar belgilangan har bitta yo'nalish bo'yicha, lekin ular unchalik ko'p emas. Umumiy kvotalarni aytadigan bo'lsam, masalan, injiniering sohalarida, kimyo muhandislik sohasida faqat 25 ta, 30 ta talaba qabul qilinadi. Shunda umumiy hamma yo'nalish kvotasini ayta olamizmi? 300 tami, 200 tami? Kvotalar sonini men hozir ayta olmayman. Xo'p, tushunarli, rahmat. Sirov qolar ekan. Bizda mana bunaqa, agar masalan kelayotgan talabalar
üniversitet talablarini qoniqtirmasa qabul qilinmaydi. Bizda demak aqlli ko'p bo'lsa, kvota ham oshib borish mumkin, ehtimol bor ekan. Oshib borish mumkin. Ha, tushunarli. Endi nechta grant berish rejalashtirilgan bu yil, Bahodir aka? Bizda shunaqangi bo'lishi mumkinki, masalan, bizda dasturiy ta'minot masalan sohasida 100 ta talabaga kvota ajratilgan bo'lsa, hamma 100 tasi ham grant bo'lib qolishi mumkin. Chunki o'sha 100 ta talabaning ichida, masalan, 100 ta talabaning ichida ular masalan, prezident ta'lim muassasalaridan kelgan talabalar bo'lishi mumkin. Ixtisoslashtirilgan ta'lim muassasalaridan kelgan talabalar bo'lishi mumkin. O'sha temir daftarga kiritilgan oilalar yoki kam ta'minlangan oilalar ro'yxatidan kelgan talabalar bo'lishi mumkin. Ular hammasi mana 100 tasi ham grant bo'lishi mumkin. Va undan tashqari yana o'sha 10 ta birinchi 10 taligi 100% grant beriladi, keyingilariga 50% grant beriladi, ya'ni keyingilariga 70% grant beriladi va hokazo. Grantlar soni ham men oldindan aytib bera olmayman. Agar prezident ixtisoslashtirilgan maktablardan bo'lmasa va o'sha kam ta'minlangan oilalar ro'yxatidan bo'lmasa ham, o'sha top 10 talik, top 50 taligiga kirib ham 50%gacha grant qo'lga kiritishlari mumkin. Agar prezident maktabining bitiruvchisi bo'ladigan bo'lsa, imtihon topshiradimi u ham? Yo'q, imtihon topshirsa shunda qabul qilinib grantga kiradimi? Imtihon topshirmaydi, lekin aynan qanaqadir universitet talablariga javob berish kerak. O'sha prezident ta'lim muassasalari yoki ixtisoslashtirilgan maktabni bitiruvchilari ham ularda qo'llarida IELTS sertifikati bo'lishi kerak. Inglizchani bilmaydigan talabalar qabul qilinmaydi. Zo'r. Hozir qarang, вообще dahshatku. Mana misol farzandingiz bo'lsa yoki mana jiyanlar bo'lsa, zo'r o'qitsangiz-da, boshlang'ich sinflarda. Prezident maktabiga kirsa, yana u yoqda matematika, fizika, kimyo, biologiyalar zo'r o'qisa, mutaxassislik fanlari, aniq fanlarni. Keyin ertaga u ham bitirib chiqing, o'z universitetiga kirsa, 10 yilmi, necha tur yil butun bepulga shu prezidentimiz tomonidan berilayotgan grantlar asosida tahsil olish mumkin. Men undan ham ko'p aytishim mumkin. Undan ham ana qoyil qoladigan tomoni bor, o'sha prezident universiteti, Yangi O'zbekiston universiteti prezidentning prezidentimizning 51-58 qarorlari asosida ochilgan va ushbu qarorda kiritib ketilgan ham o'sha bakalavr yo'nalishini bitirib, magistratura yo'nalishiga chet elga ketadigan talabalarning ham xarajatlari qoplab beriladi. Endi shu yerda menga savol keldi, o'z boya kelgan edi. Zo'r bitiruvchilar chiqadi, zo'r kadrlar chiqadi. Ertaga ularni misol uchun kerak bo'lsa, zo'r top 10 talik universitetlar ham kelgan menga, professor bo'lgan degan darajaga erishadi deb o'ylayman-da, xudo xolisi. Yoki zo'r kompaniyalarga, dunyodagi top 10 talik kompaniyalarga kelgan menga mana shu yo'nalish mutaxassis bo'lgan deb taklif beradi. Shunga bu bitiruvchilardan qo'rqmaysizlarmi, Bahodir aka? Ya'ni ketib qolishidan yoki karyerasini, faoliyatini O'zbekiston davom ettirmasligidan. Sababi aniq fanlarda tahsil oladigan talabalar, o'quvchilar bilan faqatgina raqamlar bilan hisob-kitob qilishadi. Qanaqadir aniq hissiyotlar, gumanitar narsalar kamroq bo'ladi deb o'ylayman. Patriotizm bo'ladi, boshqa narsa bo'ladi. Shunga shu haqida qanaqa fikrdasiz? Mana masalan, men o'zimni misolimda aytib berishim mumkin. Men o'sha eng zo'r universitetda o'qiganimga qaramasdan O'zbekistonga qaytib kelib, o'sha o'z hissamni qo'shishga harakat qilaman. Men o'ylayman, chet elga magistraturaga, PhD'ga ketishga bizani hech qanaqa qarshiligimiz yo'q. Bizga naborot biz xohlardik, o'sha top talabalarimiz chet elning eng nufuzli universitetlarida magistratura yoki PhD o'qishlarida o'qishlarini. Bu bizani o'sha universitetimizning nufuzini qatanga oshiradi. Bu bizani o'sha bitiruvchilarimiz bizani oxirida bizga yuzimiz. Agar bitiruvchilarimiz eng zo'r universitetlarga ketib, eng zo'r kompaniyalarda ishlasa, bu bizga faqat faqat xursand bo'lamiz. Universitet reytingi oshib ketadi. Albatta. Nufuzi ham, reytingi ham. O'zi boshida universitet qurilayotganda biz har bitta yo'nalishni biz yo'nalish dasturini ishlab chiqilayotganda biz albatta o'ylaymiz, mana shu yo'nalishni bitirib chiqqan talabalar kimlar? Qayerga boradi, qaysi sohaga boradi. O'shandan kelib chiqib biz kerakli fanlarni qo'yib boramiz. Biz albatta o'sha 10% talabalarimiz faqat infam bilan shug'ullanadigan, kelajakda magistraturaga yoki PhD'ga o'qiydigan talabalar sifatida qarab, ular uchun ham alohida fanlar kiritib chiqqanmiz. Bizani o'zi maqsadimiz o'sha nechidir foiz talabalarimiz chet elga magistraturaga ketish.
Hozirgi institutda qarshi o'rganishga ham savolim bor mana. Shu bo'yicha mana bitiruvchilar zo'r joylar bitirib kelishyapti. Keyin yana birpas shu yerda faoliyat yuritishyapti, yaniga qaytib ketishyapti-da. Zo'r kadrlar. Misollaringiz bor? Bekzodaga Hoshimov, iqtisodchilar qaytib keldilar, keyin qaytib ketdilar-da. İşlemeyenler. Ya o zaman o oylayman yani zor iqtisodchilar. Qaytib kelish niyati ham bo'lmagan. Bestiga men bestigan taniyman. Yo endi oylayman mana qani shularga o'xshagan zo'r mutaxassislar bor-da. Kelib mana shu yerda Moliya vazirligini, Transport vazirligini, bir yana mana Ta'lim vazirligini, Sherzek Shermatov bilamiz, misol shu yerda faoliyat yuritadilar. Shularga o'xshash misol boshqa zo'r mutaxassislarimiz bor. Mana misol yaqin deb loyiha qilish O'zbekistonlik degan zo'r kam ishlayotgan odamlar. Ularni olib kelib o'zimizni yuqori qatlamdagi joylab turib ishlarni rivojlantirish imkoniyatlarini qisib bo'lmasmikan? Sal vaqt kerakmi? Avliyman har bitta millatning o'sha evolyutsion rivojlanish nimasi bo'ldi? Evolyutsion rivojlanish kerak. Siz o'zini o'ziga bir kunda zo'r rivojlanib keta olmaydi. Hech qaysi millat unaqa bo'la olmaydi. Sekin-sekin o'sha evolyutsion rivojlanish kerak. Xuddi shunaqa men universitetimiz ham shunaqa rivojlanish kerak. Menimcha juda ko'p ko'pchilik masalan biz masalan chet elga yoki boshqa chet el universitetlariga juda ko'pchilikni o'qitishimiz kerak. O'shalardan ko'pchiligi ham qoladi O'zbekistonda. Menimcha ta'lim sohasida aytishim mumkin, juda yetarli nimalar shart-sharoitlar yaratilgan oxirgi yillarda. Biz masalan Akfa universitetda ishlagan bo'lsak ham, Inha universitetda ishlagan bo'lsak ham, Yangi O'zbekiston universitetida ishlagan bo'lsak ham, biz har doim o'sha o'zbekistonlik, o'sha chet elda qanaqadir yutuqlarga erishgan, chet elda o'qib yurgan yoki universitetlarda ishlab yurgan o'qituvchilarni topib, qidirib, olib kelishga harakat qilardik. Endi mana qarang, o'zingiz Bahodir aka Inhada ishladingiz, yoki Inhadan ketishingiz Muzaffar akalarga qiyinchilik tug'dirmadimi? Ya'ni Inhadan boshqa ishga o'tishingiz, bir joyda ishlab turib, boshqa joyga ishga o'tishingiz qanaqa bir bo'ldi jarayonlar? Rozi bo'lib duoligini olib chiqib ketdingizmi yoki boshqa bir masalalar bo'ldimi? Sababi biz ham yoshmiz, talabalamiz, shu narsaga qiziqamiz-da. Duo olib chiqib ketish kerakmi, eshikni qattiq yopish kerakmi, ustozlarni duo olib ketish kerak deyishadi. Eshikni qattiq yopmang, ertaga kelib qolishing mumkin qaytib deyishadi. Shuni bo'yicha fikringizni aytsangiz. To'g'ri. Iloji boricha yumshoq chiqib ketishga harakat qilganman. Ma'lumi Muzaffar Kijolarov ham nimani qo'llab-quvvatlaganda, chunki bu baribir har bitta xodimning o'zgisi keladi. Biz hozirgi kunda ham men xohlardim bizlarning har bitta xodimimiz, o'qituvchimiz ham, xodimlarimiz ham o'sishlarini. Agar masalan meni yonimga qaysidir xodimim kelib masalan boshqa joyda o'sishga taklif qilayotganini bildirsa, albatta men bunga xursand bo'laman. Men o'ylayman, Inha universitet ham meni nima juda qadrlashgan to'g'risi. O'sha O'zbekistonda davlat mukofotini olganman, Shuhrat medali mukofotini olganman. O'sha Inha universitetida faoliyat olib borib, o'sha Inha universitetidagi rahbariyat va hamkasblarimizning qo'llab-quvvatlashlari natijasida bu medalni olganman. Va men o'ylayman, to'g'ri tushunganlar deb o'ylayman. Lekin hamma uchun qiyin bo'lgan men ketishim. Men uchun juda qiyin bo'lgan masalan ketishim. Chunki juda bog'langanman. Sababi shu 2016-yilda joylashgan bo'lsangiz, ancha bir qiziq bo'lgan ekan. Xo'p, zo'r rahmat. Endi shu faqat universitet haqida bo'lib qolmasin suhbatimiz davomida. Siz mana ancha tajribalisiz. Shu yo'nalishlar bo'yicha ham turli xil bir savollar, o'ylantiradigan masalalar chiqyapti. Shularni ham birdan so'rab ketganim yaxshi deb so'rayapman Bahodir aka. Qarshimasiz bunga deb o'ylayman. Xo'p, endi qabul jarayonlarini aytdik, shu kunlar imtihonlar bo'lib o'tishini aytdik. Endi natijalar qanchada chiqdi? Mana aytdingiz-ku 24 fevral bo'lgan imtihon natijalari chiqdi deysiz. 20-maydagi 1 avgust natijalar qanchada chiqadi? Keyin imtihon savollari qiyinlik darajasi qanday? Ular namunalari bormi kirmoqchi bo'lgan talabalar yetishligi uchun? Birinchi imtihon natijalari sal kechikdi. Bir oy davomida biz chiqardik nimalarni, natijalarni. Chunki natijalar imtihon savollari tekshirib bo'lgandan keyin ham grant joylarini ajratish masalalari ko'rib chiqildi. O'sha eng zo'r talabalarga
Çünkü talabalar dokument hujjatlarini topshirgandan keyin bizi tekshirishimiz kerak, shu talabalar haqiqatdan ham o'sha kam ta'minlangan oilalar ro'yxatiga kiritilganmi yoki haqiqatdan ham o'sha ixtisoslashtirilgan yoki prezident maktablarida o'qiyaptimi. Shunga qarab bizi grant ularni asosiy nimalarimizdan ro'yxatimizdan chiqartirib, qolganlarga grantni ajratishimiz kerak. Shu maqsadda bizda birinchi imtihon natijalari bir oy davomida chiqdi, 15 martlada chiqdi. Lekin xudo xolasi mana keyingi imtihon natijalari harakat qilamiz bir hafta davomida chiqarishga. 20-mayda bo'ladigan imtihonni mayning oxirigacha natijalar chiqadi. Imtihon savollarini tuzishdi biz albatta mahalliy mutaxassislar bilan ham biz maslahatlashamiz. Bizda o'zi prezident ta'lim muassasalari imtihon jarayonlarini o'sha Buyuk Britaniyalik Cambridge universiteti asosi qoshida ochilgan Cambridge International Assessment degan tashkilot yordam beradi. Barcha prezident maktab o'quvchilariga, maktablariga, ixtisoslashtirilgan maktablarga. Biz universitet imtihonlariga ham, kirish imtihonlariga ular bilan birgalikda ish olib boramiz. Biz har doim xohlardik, mana masalan, kimdir kelib, bizning ishimizni qilib ketmasligini. Mana masalan, biz universitet ochilganda ham bizda shunaqangi imkoniyat bo'lgan, o'sha Cambridge mutaxassislari kelib, imtihonimizni olib, tekshirib, chiqarib berishligini. Lekin biz xohlardik, bizning mutaxassislar ham shu narsalarni o'rgansin. Shunga biz o'zimiz tomonidan ishchi guruh tashkil qilganmiz, o'sha Cambridge'dan kelgan mutaxassislar bilan birga ishlab joyda ishlab savollarni tuzishadi. Savollarni albatta o'sha O'zbekiston maktablari dasturlaridan kelib chiqqan holda tuzishadi va shu bilan birga o'sha xalqaro universitetlar darajasidagi kerakli bo'ladigan darajasidagi savollarni tuzishadi. Masalan, Inha universitetda odatda ko'proq Koreya tizimi bo'yicha tuziladi. Deyli, masalan, boshqa universitetlarda ham o'zidan kelib chiqib tuziladi. Bizda o'sha o'zbek dasturlaridan va o'sha xalqaro dasturlarni aralashmasi sifatida qaraladi. Bizda o'zimizning ishchi guruh, men o'zi komissiya raisiman, qabul komissiyasi raisiman. Bizning ishchi guruh bilan birga o'sha Cambridge Assessment tashkilotini nimalari ishchilari bilan birga biz savollarni tuzib, imtihondan o'tkazamiz. O'tgan yili shu aytganingizda chet eldan odamlar kelganda odamlarning ko'ziga, shaxsan meni ham ko'zimga shunaqa ko'ringanki, 2021-yili shaffof bo'lar ekan. Narsa aralashmasa ekan, o'zbeklar aralashmayapti degandek tushuncha bor-da odamlarda. Korrupsiya bo'lmasa ekan degandek tushunchalar bor. Hozir agar o'zimizni odamlar oladigan bo'lsa, shaffoflikni qanaqa bir ta'minlash rejasida bor. Keyin biriksin berib turpan universitet kirsa bo'ladimi, bo'lmaydimi? Endi shunaqa savolni ham berib qo'yishdi. O'zi hozirgi kunda universitetga pul bilan kirish kerak emas, chunki ko'p universitetlarda o'qisangiz bo'ladi. Va bizning universitetda ham tepa kvota flexible. Deyli, biz masalan 100 ta emas, 120 ta talaba ham olishimiz mumkin. Bu jihatdan bizga masalan kimdandir pul olib kiritib qo'yish bizga umuman qiziq emas. Chunki o'qish jarayonida biz masalan eng zo'r talabalarni olib kirib o'qitamiz. Agar kimdir masalan yomon o'qisa, u birdaniga bilinib qoladi. Va odatda biz grantlarni 1 yilga beramiz. 1 yildan keyin masalan baribir kontraktga tushib qolish mumkin. Bu narsa umuman qiziq emas universitetga. Shaffoflik ta'minlash, men masalan Akfa universitetida, Inha universitetida, Akfada ko'proq Akfa universitetida ta'lim qabul jarayonlarida qatnashganman. Yo'lda juda zo'r o'tkazardik ta'lim nimalarini, imtihonlarini. Lekin O'zbekistonda undan ham zo'r o'tkazdik. Aytib berishim mumkin, masalan, savol tuzuvchilar alohida xonada o'tirishadi, u xonada aloqa vositalari ishlamaydi. O'sha xonada savollarni tuzib, o'sha xonada chiqib ketishlari kerak, ishlamaysiz. Bu narsa qattiq tekshiriladi. Keyin undan tashqari, savollar boshqa odamlar tomonidan nima qilinadi? Tekshiriladi, print qilinadi. Savollar hech kim tomonidan tekshirilmaydi, chunki savollar test natijalari, bolalar ham ularni bo'yashlari kerak bo'ladi. Savollar imtihon nimalari natijalari avtomat tomonidan tekshiriladi va avtomat tomonidan natijalar chiqariladi. Keyin imtihon savollarini tuzishga jalb qilingan, masalan, mutaxassislar
shunaqangi katta katta odamlarga uluchni deputatsiya o'zining deputatsiyasi juda katta ahamiyatga ega. Qanaqa nima bo'lishi mumkin emas. И undan tashqari o'sha Cambridge'li mutaxassislar ham bu narsani kontrol qilishadi, chunki bu ularning ham reputatsiyasi. Agar masalan qanaqadir muammolar yoki savollar tug'iladigan bo'lsa, bu ularning reputatsiyasiga ham nima qilish mumkin? Bular masalan ularni jalb qilganimiz maqsadi ham ular ham qo'shimcha kontrol nazorat maqsadida ularni ham qo'shganmiz. Biz mana bugun shu oliygohlar haqidagi suhbatimizni 9-chi soni bo'ladigan bo'lsa, Bahodir aka, bizga xursand bo'ladigan tomonimiz, Xudoga shukr, mana hozir universitetlarga kirish ancha osonlashgan. Aytganingizdek, kvotalar mana bemalol o'quvchi topshirib, talaba topshirib, imkon bor o'qish kirish oson, lekin o'qib ketishi qiyin. Mana hozir aytganingizdek, birinchi yilga grant berilgan bilan keyingi yil to'lamasa, misol grantdan yiqilsa, kontrakt to'lamasa haydaladi, o'qishdan o'qolmaydi. Shunga bizga xursand bo'lgan tomonimiz, mana xorijdagi zo'r nufuzli oliygohlarni bir qoidalari, talablari hozir o'zimizning ham universitetlarimizda qo'llanmoqda. Xo'p, rahmat. Mana endi bizga qabul jarayonlarini so'radik. Oxirgi imtihonimiz 5-avgust kuni bo'lib o'tishini ham e'lon qildik. Savollar qanaqa tushishini ham taxminan aytdik. Namunalarni aytib olasizmi? Namunalari bizning o'zimizning saytida kiritilgan. newuu.uz saytida o'sha admission nimasiga sahifasiga kirsa, oldingi yil savollari ham, bu yilki menimcha birinchi imtihon natijalari ham, savollari ham qo'yib boriladi. Biz ham o'zi pastda descriptionda, ya'ni opisaniyada shu universitetning rasmiy veb-saytini berib qo'yganmiz. Shu veb-saytga ham o'tib bemalol aytganlar namuna savollarni olsangiz bo'ladi. Ya'ni o'quv jarayonlari haqida qisqa aytib ketmoqchi edim. Bizda o'quv dasturlari. Hop, birinchi mana shuni yakunlab o'raylik. Bahodir aka, mana 5-avgust imtihon bo'ldi. Buni ham natijasi aytaylik, 15-avgustga qadar chiqdi. 20-maydagi 5-avgustdagi. Shunda umumiy hamma natijalar jamlandi. Qachondan o'quvchi talabalarga o'qish boshlanishi haqida ma'lumot berilishi kerak? Keyin ularni o'qishga qachondan boshlanadi? Kontrakt kirganlar qachongacha kontrakt to'lashligi kerak? Shu haqida aytsangiz, keyin o'quv jarayoniga o'tib ketamiz. Shartli oferta berilgandan keyin o'sha mas istavali. Menimcha 5-avgust kuni beriladi imtihon natijalari o'tkaziladi. 15-avgustgacha natijalar chiqiladi. Xudo xolasa avgustning oxirigacha biz hamma ishlarimizni yakunlab, sentyabrdan o'qishni boshlamoqchimiz. Avgustning oxirigacha masalan to'lovlar amalga oshirilib, talabalar aniqlashtirilishi kerak. Chunki o'qishni bu yil biz oldindan boshlamoqchimiz. 4-sentyabr kuni bizda birinchi haftalik bo'ladi, orientation week deyiladi. 11-chi haftadan o'qish boshlanadi. Chunki biz xohlardik, bu yil juda qiynaldik, chunki bizning o'qishimiz masalan dekabrning o'rtalarida ta'til berilgandi. Keyin bu yilgi anomal qish munosabatlari bilan qo'shimcha ta'til berildi va bu o'zimiz biz xohlardikki, ta'lim jarayoni har doim uzluksiz bo'lishi kerak. Bu qo'shimcha ta'tili albatta bizni ta'lim sifatimizga ham ta'sir qildi deb o'ylayman. Shuning uchun bu yil biz oldinroq boshlab, dekabrning oxirigacha birinchi semestrni tugatmoqchimiz va talabalarga dekabrning oxiridan fevralgacha ta'til beriladi. Bir oy ta'til. 5 hafta ta'til beriladi. Va bo'ldi, ular o'ylamaydi. Oldin masalan bizda dekabrning o'rtasigacha dars bo'lib, ta'til berilib, keyin yanvarda yana qaytib kelib, 2 haftaga bir hafta o'qib, bir hafta semestr yopishardi va talabalar juda ko'p bizga feedback berishardi, aytishardi. Men ta'tilga ketgan bo'lsam ham, men har doim o'ylayman, o'sha imtihon natijalari qanaqa bo'lar ekan, imtihonga tayyorlanishim kerak. Ta'til dam olmaydi. Shuning uchun biz o'sha maqsadda biz bu yil oldindan boshlamoqchimiz. 11-sentyabrdan boshlab 26-dekabrgacha bitiramiz. Hamma narsani bitirib, bolalar uylariga ketishlari mumkin. Endi mana kontrakt aytdingiz, sentyabr oyiga qadar to'lash kerak deb. Ba'zilarda qiyinroq sharoitlar bo'lishi mumkin. Shunaqa sharoiti bo'lganlarga bo'lib to'lash imkoniyatlari bormi kontrakt? Bu masalada menimcha o'sha admission bo'limiga qo'ng'iroq qilib bilib olishlari mumkin. Qanaqa aynan qanaqa imkoniyatlar bor? Biz albatta universitet qurayotganimizda
İngilizce'de student-centered university deydi. Talabalar uchun, talabalar uchun universitet quramiz va o'sha iqtidorli talaba bo'ladigan bo'lsa, albatta biz qo'llab-quvvatlaymiz va qanaqadir yechim topishga harakat qilamiz. Rahmat Bahodir aka. Mana sentyabr keldi, o'qish boshlandi, orientation week o'tdi. Shu talabalar birinchi kursdan boshlab o'zligini mutaxassis yo'nalishlik bo'yicha darslar olishadimi yoki foundation kursidagi umumiy darslarni olishadimi? Keyin darslarni dasturlari qanaqa? Jadvallari, metodikalari o'zimizdan maktab bitirib chiqqan o'quvchilar qiynalishmaydimi? Qiynalishadi, to'g'risi. O'zingizdan bilsangiz kerak, yangi O'zbekiston universiteti birinchi kun ochilgandan boshlab ikkita universitet bilan strategik partner hamkorlik qiladi. Bizda juda ko'p hamkorliklarimiz bor. Janubiy Osiyo, Arab mamlakatlaridan, Koreya mamlakatlaridan juda ko'p hamkorlarimiz bor. Lekin ikkita hamkorimiz bu strategik hamkor hisoblanadi. Bu ham bo'lsa o'sha universitetlarning dunyo reytingida birinchi o'rinda turadigan MIT universiteti, Massachusetts Institute of Technology va ikkinchi universiteti bu TUM, Technical University of Munich. O'sha Germaniyada engineering va entrepreneurship deydi, o'sha biznes sohasida eng zo'r universitet hisoblanadi. Bular bilan strategik hamkorlik deganida bizga MIT ko'proq o'sha universitet g'oyasi, falsafasi, uni qanaqa qilib boshqarish kerak, strukturasi qanaqa bo'ladi va undan tashqari olayotgan professorlarimiz yoki dekanlarimiz yoki o'sha top o'rindagi boshqaruvchilarimiz qanaqa fazilatlarga, qanaqa professional nimalarga, skill-larga, qobiliyatlarga ega bo'lish kerak. Shu masala bo'yicha bizga maslahat berishadi, birga ishlaymiz. Bular bilan ish bizda har kuni olib boriladi. Har bitta alohida bizani nimamiz, bo'limlarimiz ular bilan birga ishlashadi. Undan tashqari ular yilda bir necha barobar bu yoqqa kelib bizani nimalarimizda xodimlarimizga trening o'tkazishadi. Undan tashqari bizning xodimlarimiz ham o'sha Bostonga, Cambridgega, MITga borib qanaqadir trening konferensiyalarda o'tishadi. TUM bilan birga bo'lsa, TUM bilan bizda ko'proq texnik hamkorlik, bu deganda o'quv jarayonlarini yo'lga qo'yish masalalari, o'sha student talabalar hamjamiyatini, student club deymiz, biz uchun juda muhim bo'lgan o'sha student clublarni, hamjamiyatlarini qurishga ulardan yordam so'raymiz, ulardan yordam so'raganmiz va shu bilan birga o'quv jarayonlarini, o'quv dasturlarini TUM bilan birga tuzganmiz va ular bilan birga har doim monitoring qilib boramiz. Bizda hozirgi kunda masalan 4 ta yo'nalishimiz bo'lsa, o'sha 4 ta yo'nalishni har birida bizda ishchi guruh tuzilgan, o'sha yo'nalish boshqaruvi, boshqaruvchilari va professorlardan tashkil topgan va shu bilan birga o'sha Technical University of Munich'da ishlab yurgan, tajribali va u yoqda ham o'quv jarayonlarini tuzib yurgan professorlar jalb qilinib, ishchi guruh tuzilgan. Bu ishchi guruh har muntazam uchrashuvlar olib boriladi. Bu uchrashuvlarning asosiy maqsadi biz o'quv dasturimiz o'sha xalqaro standartlarga to'g'ri kelishi kerak, chunki bizda juda katta marralar turibdi. O'sha dasturlarimizni eng ilg'or, eng zo'r akkreditatsion tashkilotlardan o'tkazish bo'yicha. Shuning uchun dasturlashni boshidan ham bu narsani siz o'ylab borishingiz kerak. Qaysi fanda qanaqa o'tilish kerak, keyinchalik o'sha akkreditatsiyadan o'tish uchun. Ham undan tashqari o'sha TUMda ishlayotgan professorlar, ular albatta magistratura, PhD yo'nalishlarida ham dars berishadi, faoliyat olib borishadi. Bu ular ham aniq bilishadi, ularga masalan magistraturaga qabul qilinish uchun qaysi fanla bo'lish kerak. O'sha fanla albatta bizga kiritilyapti. Biz albatta xohlardik, boya aytganimdek, bizning talabalarimiz bemalol chet el universitetlariga magistraturaga borishlarini. Bu narsa albatta o'sha TUM, MIT orqali o'sha ta'lim jarayonlarimizni muvofiqlashtirib boryapmiz. Undan tashqari bilasizmi, bizda birinchi yil ham universitet ochilganda foundation year deb nomlangan. Bu foundation year boshqa Britaniya boshqa universitetlardan, ayniqsa o'sha Britancha tizimda ishlaydigan universitetlardan sal farqliroqi. Bu foundation yearda talabalar hammasi masalan kimyo, fizika, matematika o'qishlari kerak edi. Biz uni sal yengillashtirdik.
hozirgi falsafamiz bo'yicha, hozirgi strategiyamiz bo'yicha kelayotgan talabalar har bitta kursda, birinchi yilda ayniqsa 5ta fandan ko'p fan tanlamaydi. Maksimum 5ta fan o'qishadi. O'sha fandan ham 4tasi bu o'sha core fan hisoblanadi, 5-inchisi elektiv hisoblanadi. İkinci semestrede bo'lsa ham 5ta fandan ko'p o'qishga imkoniyatiga ega emas. Buni tegida, negizida juda katta g'oya yotibdi. MIT nafaqat o'sha Amerikadagi ilg'or universitetlardan biri, balkim MIT butun dunyo bo'yicha eng universitetni ochishga yordam bergan. O'sha eng muvaffaqiyatli ularning nimalardan, proyektlardan biri bu o'sha Singapurda ochilgan universitet, SUTT degan universitet, bu Singapore University of Technology and Design. O'sha universitetni loyihasi ustida ishlagan, boshqargan insonlar bizning universitetga ham hozir yordam beryapti. Singapur bu juda o'sha yopiq odamlarni, o'sha texnokrat odamlarni deymizmi, o'sha hissiyotlarga berilmaydigan odamlarni mamlakati. O'sha mamlakatda talabalarni bir-biri bilan ishlash, jamoaviy ishlash nimalarini, qobiliyatlarini o'rgatish asosiy masalalardan biri bo'lgan. Va shuning uchun ham ular o'sha Singapurda SCTD'de majburiy fan qilib kiritilib, o'sha student klublariga a'zolikni majburiy fan qilib kiritishgan. Bizda ham o'shanda ilhomlanib, biz o'zi bilasiz, biz sportdan ham ko'rsangiz bo'ladi, odatda individual sportlarda biz juda zo'rmiz, o'sha mamlakat millat sifatida. Lekin qanaqadir jamoaviy ishga keladigan bo'lsak, har doim yoqsiymiz. Ixtiyoriy sohada. Shuning uchun biz xohlardik talabalarimiz birinchi kursdan ham jamoaviy ishga o'rgansin, birga o'rgansin. Shuning uchun bizda 4ta fan asosiy fan bo'ladi. Bu o'sha ingliz tili, matematika va kompyuter savodxonligi. 4-inchisi o'sha ixtisoslashtirilganiga qarab, 5-inchi fan bo'lsa, bu o'sha talabalar klublariga a'zo bo'lishligi. O'z nimalaridan, qiziqishlaridan kelib chiqqan holda. U klubdagi faoliyat albatta ularni o'sha jamoaviy ishlashga o'rgatish kerak. Fanlarni bizni hozir mana shu yerda men zo'r bitta insight oldim-da Bahodir aka, ya'ni foydali fikr oldim. Ustozimiz Infactor loyihasi asoschisi Hasan aka mana saytda zo'r gaplar bor edi. Не знаешь, научим дилла. И не будешь учить, заставим дилла. Дальше не будешь учить, выгоним дилла. Ya'ni bilmasang o'rgatamiz, o'rganmasang majburlaymiz. Shunda ham o'rganmasang haydab yuboramiz degan gap bor-da. Hozir aytganingizda zo'r insight oldimki, men o'zim o'ylardim, nimaga shu universitetlardagi aniq fanli yo'nalishdagi bolalar bir-biri bilan o'rtoqlashmaydi, fikrlashmaydi debdi. Chunki zo'r bilimlarni bir-biri bilan o'rtoqlashib zo'r narsalarga erishish mumkin-da. Lekin mana bu yerda zo'r narsa qilingan ekanki, shu o'quvchilarni majburlab to'garaklarga qo'shish Singapur tajribasi aytganingizda aniq fanni o'qiydigan bolalar unaqa gapga ochiq bo'lmaydi, gaplasha olmaydi, liderlik qobiliyatlari kamroq bo'ladi, ular zo'r mutaxassis bo'ladi, muhandis bo'ladi, lekin bu yerda zo'r narsa o'ylangan ekan. Shunda Yangi O'zbekiston universitetida ham mana shunaqa talabalar, shunaqa imkoniyatlar bor. Qanaqa to'garaklar hosilida yo'lga qo'yilgan shunda? Ko'p to'garaklar bu narsani biz yangi o'quv yilidan amalga oshirmoqchimiz. Hozirda masalan texnik tugalarimiz ham bor. Tugara deymizmi? Klub deymiz. Klub. Chunki klubning asosiy maqsadi bu yerda talabalar o'zi dars berish kerak. O'zi olib borish kerak-da. Shu klubning asosiy maqsadi ham shunaqa. Biz o'sha universitet qurish jarayonlarida juda ko'p universitetlar bo'ldik. Masalan, Turkiyadagi 5-6 universitetga borib ko'rdik. Turkiyada ham hozirgi kunda bu masalaga juda qattiq e'tibor berishyapti, o'sha studentlarning hamjamiyatini qurish, studentlar klubiga juda katta e'tibor berish. Biz ham bu narsalarga ko'p e'tibor beramiz. Hozirgi kunda men adashmasam 15dan ortiq talabalar klubi bor. Menda Telegram grupamda har doim yozishadi, lekin bu narsani biz ham tizimlashtirib, ularga alohida moliyalashtirish tizimini joriy qilmoqchimiz. Shu yilning boshida har bitta klubga universitet tomonidan pul ajratiladi, o'zining puli bo'ladi. O'sha o'zini nimalariga, eventlariga yoki nimalariga ishlatadigan puli bo'ladi. Bu ajratilgan pul bo'ladi. Endi foundationga keladigan bo'lsak, bizada
3ta fan birinchi kursda bir xil bo'ladi. Hammada 10ta yo'nalishda ham 3ta fan bir xil bo'ladi. 4-chi fan maktabiga qarab har xil bo'lishi mumkin. Bu deyli masalan, muhandislik maktabida fizika bo'ladi hammada. School of Computing da hisoblash maktabida bu hammasida dasturlash bo'ladi. Gumanitar va tabiiy fanlar maktabida bu iqtisod bo'ladi, ekonomika va boshqaruv maktabida bu entrepreneurship bo'ladi. Shu 4-chi fan har xil bo'ladi, lekin shu bilan birga biz xohlardik, mana biz hozir ko'p bitta muammolardan to'xtash kelgan muammolarimizdan biri bu talabalarning 1-chi semestrdan keyin yoki 1-chi kursdan keyin yo'nalishlarini o'zgartirishlari. Men albatta xohlardim, maktabdan keyingi talaba, masalan, boshida bilmasligi mumkin nima qiziqishini va unda yo'nalishlarini bemalol o'zgartirishga imkoniyat bo'lishini. Shuning uchun biz boshidan ham o'sha masalan o'quv jarayonlarimizni, o'quv dasturlarimizni tuzayotganda o'sha 1-chi semestrda ayniqsa 1-chi semestr jarayonlari juda uniform bir xil bo'lishi kerak. Chunki talaba 1-chi kursdan keyin ixtiyoriy yo'nalishga o'tishi oson bo'lishi uchun. Deylik, masalan, 1-chi kursda dasturiy ta'minotga keldi, lekin kimyo muhandisligiga juda qiziqdi. Bemalol 1-chi semestrdan keyin kimyo muhandisligiga o'tsin. 2-chi semestrda keldi, mexanika yo'nalishida o'qiyapti, lekin pedagogika qiziqdi. Bemalol u yo'nalishga ham o'tib ketaversin. Va bizda pedagogika yo'nalishi STEM yo'nalishiga ochilayotganligi sababli, bu yerda ham juda ko'p fizika, matematika fanlar ko'p bo'ladi. Shuning uchun bizda 1-chi kursda harakat qilamiz. Talabalar umumiyroq bo'lib, 1-chi semestrda ayniqsa umumiyroq bo'lib, bir o'sha yo'nalishlarni o'zgartirishlari uchun. Undan tashqari biz o'sha jamoaviy ruhni shakllantirish deb aytdik. Bizda jadval, dars jadvallari, masalan, tuzilayotganda bizda guruhlar yo'q. Mana masalan, men o'zim o'qiganimda, men borardim universitetga, men guruhimni dars jadvalini qarardim. Mana masalan, men qaradir guruh bo'lganman. 22CS01 degan. Bizda guruhlar yo'q. Talabalar o'z nimasini o'z fanlarini o'zi tanlaganligi uchun guruhlarga shunaqangi bo'lishi mumkinki, talabada 5ta fan bo'lsa, 5ta fanda 5 xil guruhni o'tirish mumkin. Demak, u hammasi darsdan qolib ketib qolsa ham boshqa darsga kirib qatnashish imkoniyati bor ekanda shunda. Guruhlar bir xil davom etadi. Emas, bizda dars jadvallari oldindan e'lon qilinadi, o'qish boshlanishidan oldin e'lon qilinadi. Va talabalar o'sha enrollment period bo'ladi. O'sha talabalar o'qishdan oldin ular kirib fanlarini tanlashadi. Fanlarni tanlagandan keyin avtomatik ravishda tanlagan faniga qarab guruhlarga ajratiladi. To'g'ri, sizga bitta guruh qilib, o'sha guruh uchun jadval qilib chiqilmaydi, balkam talaba fandan ketdi, guruhlar o'zi ajratilgan bo'ladi. Nima talabalasiz? Qanaqa qilib aytib bersam bo'lar ekan. Tushundim sizni. Juda yaxshi tuzilgan ekan, ya'ni dars jadval aytganingizdek shu tanlaydigan fanlarga hozir qarang, men tushunmay qolgan narsam bu yoqda. Mana misol yo'nalishda bor, to'g'rimi? Sanoat yo'nalishi. Sanoat boshqaruv yo'nalishi deylik. Misol shunga qabul qilindi 30 ta talaba. Endi bu 30 ta talabani bitta guruhda nechta talaba o'tiradi? Shu bo'yicha bu qarang, savol keldi. Kelgan aytganingizdek, ular bu fanni bitta yo'nalishda o'qiydigan talabalar ham 2-3 ta dars tanlay oladi shunda har xil. Birinchi kursda tanlashmaydi. Birinchi kursda biz o'sha nima qo'yganmiz, majburiyat 5ta fandan ko'p bo'lmasligi kerak. 5ta fandan ko'p tanlamaydi. Ikkinchi kursda bo'lsa fanlarni tanlaydi. Talabalar soni darslardan kelib chiqadi. Buni professor ham aniqlasa bo'ladi. Albatta, bizda har bir darsni praktika yoki laboratoriya soatlari bor. Praktika laboratoriya soatlarida o'sha sinf xonalarini nimalardan cheklovlarida, yoki laboratoriya cheklovlaridan kelib chiqqan holda 20tadan 30 tagacha talabalar o'tirishadi. Leksiyalarimizda bu cheklanmagan. Masalan, katta hollarda bizda 150ta talaba o'tirishi mumkin bitta katta leksiyada. Chunki o'sha asosiy maqsadimiz biz o'sha chet eldan eng zo'r professorni olib kelamizda. U o'sha bilimini katta-katta auditoriyaga bir vaqtni o'zida berish kerak. Yana bitta narsa aytib qolishim kerak ediki, mana masalan, biz boshida
ma o'zi guruhlar tizimi bo'yicha o'qiganmanda, mana guruhimda, mana 1-kursda ham, 2-kursimda ham, 3-kursimda ham hamma fanlar bir xil bo'lgan. Masalan, men 10 ta fanga kirayotgan bo'lsam, 10 ta fan ham bir xil bo'lgan. Endi men shunaqangi tizim qildikki, o'sha mani guruhimdagi 20 ta bolada hammasida har xil fanlar bo'lsin. Unda guruh qilishni ma'nosi yo'q. O'sha har bitta talaba o'zini fanini tanlaydi. Keyin o'zini faniga qarab har bitta talabani o'zini jadvali bo'ladi. O'zini ixtiyoriy jadvali bo'ladi. Talaba o'zini hozir bizani o'zi o'quv tizimimizga kirib, o'zini jadvalini qarab oladi. Bu jadval masalan boshqa talabalarnikidan tubdan farq qilishi mumkin. Juda katta fleksibilitet berilgan. Chet el universitetlarida ham, ko'p chet el universitetlarida ham xuddi mana shunaqa tizim yo'lga qo'yilgan. Siz fandan tanlaysiz, fandan tanlagandan keyin siz o'zingizga jadval chiqarib beriladi. Shunaqa. Hozir men tushunishim bo'yicha birinchi kursga qabul qilinayotganda yo'nalish tanlash muhim emas ekan-da. Bu muhim, chunki bitta fan baribir farq qiladi. Yo'nalish tanlash muhim, yo'nalish tanlash kerak, lekin yo'nalishdan yo'nalish almashtirish oson. Shunaqa ekan-da. Hozir agar meni bilimim qayzirga yetmay qolsa yoki qayzirga kattaroq kvota ajratilgan bo'lsa, men shunga topshiraman bir logistika deb o'ylash ham mumkin ekan-da. Chunki aytganingiz, birinchi semestr o'qib bo'lgandan keyin bu yo'nalishga o'tkazib yuborsa-da. Endi aytaylik, misol mana ko'pchiligi hozirgi zamonni qiziqarli bo'lgan va onsori bo'lgan fani ma'lumki dasturiy injiniering va shu yo'nalish ko'pchilik topshiradi o'qishga. Sanoat boshqaruvi nisbatan kamroq odam topshiradi. Ertaga sanoat bosh topshiraman deydi-da talaba. Keyin yo'q, asincha o'qiydi-da, keyin bunga o'tkazib yuborsa. Dastur injiniering yo'nalishidagi talabalar soni ko'payib ketib qolsa, qanaqa bo'ladi? Buni ham ilib o'tkazishda ham ma'durni nazoratga olinadimi? Bizda o'sha ichki transfer nizomi ishlab chiqilgan. Bu narsalar hammasi o'ylangan. Talabalar masalan yo'nalishdan yo'nalishga o'tayotganda, ular o'zi o'qiyotgan grantini yo'qotishadi. Albatta kontrakt o'tishadi. Agar shu jihatlar ham o'ylab chiqilgan, bizda o'sha ichki nizomimiz bor. Kelgan talabalarga tushuntirib beramiz. Asosiysi talabalarda bunaqa imkoniyat bor. Hozir biz juda chuqurlashib ketmaymiz. Men biroz chuqurlashvordim. Bu narsalar o'zimga ham murakkabchilik sal tug'diryapti. Murakkabroq bo'yapti. Shunga buni haqida xudo xolisa universitetga alohida borib ma'lumot olganingiz ham yaxshi. Biz hozir aytib qo'ysak, sizlarni nimadir noto'g'ri tushunib qo'ysanglar, bu sizlarni ham bir o'ylantirib qo'yadi. Shunga bularga chuqurroq kirmaymiz. Endi dars jadvallarini aytdingiz, Bahodir aka, flexible deyildi. Ba'zi talabalarni o'zini o'qiydigan oliygoh haqida shikoyatlari bor. Ular aytishadi, dars jadvalim shunaqaki, ertalab bitta qo'yib qo'ygan, obedda ham bitta qo'yib qo'ygan. Borganimda obedda bo'sh o'tiraman dedi-da. Shunga ular ishlasha olmaydi darsdan tashqari. Endi Yangi O'zbekiston universitetida mana shunaqa muammolar yo'qmi va keyin ular o'qish kiradigan talabalar ishlash imkoniga ega bo'lishadimi va ularga tavsiya qilasizmi o'zi ishlash? Sababi bu mutaxassislik aniq fanni ancha qiyin fanni o'qish kerak-da usta. Ko'proq. Mana masalan, talabalarning ishlashiga qarshiligim yo'q va mening xohishim agar universitet kampusi qolgan imkoniyatlari imkoniyat darajasi imkoniyati bo'lsa, dars jadvalini shunaqangi qilish kerakki, talaba bemalol ishlasin, faqat 1-kursda emas. 1-kursda albatta biz o'sha juda ko'p harakat qilamiz, fundamental narsalarni, fundamental jihatlarni o'rgatishga, kiritishga biz o'sha talabalar klubi kiritib, har bir klubga pul ajratib, talabalarni klubga majburlab enrollment qilamiz. Bu albatta talabalar butun fokuslarini o'qishga qaratganlari yaxshi. Hozirgi kunda bizani diplomatiya universitetidan ichiga kirganimiz ichida o'tirganimiz uchun bizda kampusimiz masalan talabalar uchun eng zo'r dars jadvallarini qilishga imkoniyat bermaydi, lekin xudo xolasa yangi kampusga kirgandan keyin albatta xohlardikki, o'sha dars jadvallari ham talabaga moslangan bo'lishini. Lekin shu bilan birga biz o'sha sohalarni aytamiz, masalan, injiniering, muhandislik sohalari, bu kimyo muhandisligi bo'lsin yoki mexanika muhandisligi bo'lsin, bu sohalarda albatta ko'proq konsentratsiya kerak, o'sha sohasiga bo'ladigan konsentratsiya. Chunki qiyin fanlar, menga qolsa o'sha sohasidan kelib chiqib, talabalarni qiziqishidan kelib chiqib, albatta ishlash ishlamasliklarini o'zlari hal qilish
hal qilishlarini masalan maslahat bergan bo'lardim. Lekin o'qish jarayonida, o'qish davrida albatta ko'proq o'qishga masalan fokus qilishsa, masalan ko'proq natijalarga erishadi. Mana masalan men o'zim misolimda aytishim mumkin, men ota-onam qarshi bo'lgan ishlashimga, universitet davomida 4 yil davomida, no faqat 4-chi kursda ishlaganman. To'g'ri, kichkina kurslarda men 1-2 kursda umuman ishlamaganman. 3-chi kursdan boshlab ishlay boshlaganman. Men ishlashlariga qarshi emasman, faqat 1-chi kursda emas. Iloji boricha masalan 2-chi, 3-chi kursdan boshlab ishlay boshlasalar yaxshi bo'lardi. Lekin biz harakat qilamiz maksimal darajada o'sha talabalarning dars jadvallarini to'g'irlashga. Lekin bizda masalan qanaqadir obyektiv nimalar bor? Sabablarga ko'ra masalan dars jadvallarini qilmasligimiz mumkin. Lekin yana aytib o'taman, bizda dars jadvallarini biz guruhlarni mana bu semestr qanaqa bo'ldi? Aytib berish mumkin. Biz guruhlarni dars jadvallarini e'lon qildik. Mana masalan bizda diskret matematika fanidan 5 ta guruh ochildi. 5 ta guruh masalan har kuni dushanba kuni ertalab guruh bor, dars bor. Seshanba kuni ertalab dars bor, chorshanba kuni ertalab dars bor, payshanba kuni ertalab dars bor, juma kuni ertalab dars bor. I talabalar fanni tanlagandan keyin biz ularga guruh tanlashning imkoniyatini berdik. Ertalab kiradi, xohlasa seshanbani tanlaydi, xohlasa payshanbani tanlaydi. Shunaqa imkoniyat berdik. Menimcha bunaqa imkoniyat boshqa berilmasa kerak. Avtomatik dasturni ishlab chiqaramiz. Lekin shu bilan birga o'sha biz birinchi jadvalni tuzamiz. Keyin talabalarga e'lon qilamiz. Harakat qilamiz o'sha darslarning orasidagi vaqt ham kamayishiga, o'sha talabalarga qulaylik yaratishga harakat qilamiz. First nimadir, first serve degan narsa bor edi. Ya'ni birinchi tanlagan, birinchi shunda moslashish kerak. Bu ham shunaqa. Mana qiziq holatni aytib berish mumkin. Biz dars jadvallarini e'lon qildik. Va talabalarga yetdi, mana course enrollment boshlandi. Mana shu dars jadvali bo'yicha masalan shanba kuni soat 12 da kunduz 12 da ochiladi deydi. Soat 12 da ochdi, 12:01 da hamma guruhlar to'ldi. Ularni ko'rsangiz qanaqa jarayon bo'lganini, talabalar masalan bir hafta davomida nimalarini, dars jadvallarini qilib, masalan, agar bu variant ishlamay qolsa, guruh to'lib qolsa, men bu guruhga bo'laman. Bu chunki bu bir xil har xil fanlarni ham o'ylash kerak edi. Masalan, chorshanba kuni diskret matematikaga kirayotgan bo'lsa, algoritm sunday structure'ga boshqa kuni kirish kerak va hokazo. Juda katta va qiziqarli jarayon bo'ldi. O'sha 12 da ochgan bo'lsa, 12:01 da hamma guruhlar to'lib bo'ldi. Endi keling, mana shu fanni nechta o'qitilishi haqida suhbatlashaylik. Men boy biroz chalkashib ketdim. Foundation year'da ham birinchi kurs ikkinchi kurslarda ham bir xil 5 ta fan o'qitiladi har semestrda, to'g'rimi? Endi foundationda 3 ta fan dedingiz majburiy fanlar va bitta fanni qanaqa edi shu? Ya'ni 2 ta. 3 ta yo'q, no bitta fan nimasidan kelib chiqqan holda. O'zini yo'nalishdan kelib chiqqan holda. Keyin yana bittasi bu o'sha elektiv bo'ladi. Elektiv o'z tanlaydi. O'z tanlaydi. O'z tanlaydi degani qanaqa imkoniyatlar bor tanlovlar? Voy bor. Klublarni tanlash kerak. Klublar. Tushunarli. Bizda o'zi maqsad emas, masalan, keyingi yillarda ham, masalan, 5 ta fan beriladigan bo'lsa, qo'shimcha fanlarni talabalar tanlashi mumkin. Men bu narsa uje hozirdan kiritilgan. Mana bizning 2-chi kurs talabalarimiz qo'shimcha ravishda, masalan, Apple dasturlash nimamiz ochilgan, kursimiz ochilgan qo'shimcha ravishda. U kursga, masalan, 15 ta talaba qabul qilingan. Undan tashqari bizda dasturiy sport dasturlash tizimi bo'yicha darslar ochilgan. Bu ham qo'shimcha dars, bu ham e'lon qilinadi. O'sha qo'shimcha dars kim xohlasa yoziladi. 50 dan ortiq talaba unga kursga yozilgan. Undan tashqari bizda o'sha interactive design degan panamiz kiritilgan. O'sha asosan 3D printerda ishlashni o'rgatishadi va o'sha 3D printerda ishlashni o'rgatgandan keyin bemalol o'sha 3D printerlarni ishlatsa bo'ladi. U fan ham qo'shimcha fan sifatida kiritilgan. Ufanga ham 3 ta guruh ochilgan, o'sha 3 ta guruhni talabalar tanlab tanlashlari mumkin. O'zini core fanlardan tashqari kimya va fizika fanlaridan ham qo'shimcha fanlar, laboratoriyalar kiritilgan. Bu qo'shimcha fanlardan tashqari qanaqadir qiziqarliroq, yoki qanaqadir juda uzoq deydi. Narrow ingliz tilida bo'ladi, lekin o'z tilida bo'ladi. Uzki specializatsiyaga kiritilgan fanlar kiritilgan, u fanlarni elektiv sifatida qabul qilishlari mumkin talabalar. Rahmat.
hozir biroz bir boshqa mavzuni gaplashib olamizda. Universitetga va imtihonga kelayotgan payti 2021-yil. Bu yerdan Yunusobod Mirzo Ulug'bek tomonidan kelardim, prezident rasasidan. Unga qaylganimda Yangi O'zbekiston universiteti burchi edi, diplomatik universitet to'g'rim. O'shda razvorot orqaga qilib bo'lmaydi deb avvalo. Burilish uchun o tepaga chiqib burib kelishingiz kerak edi. Talabalarga yaxshiroq qulaylik yaratish maqsadida, professorlarga qulaylik yaratish maqsadida o'sha yerdan burilishni ochib qo'ysa bo'ladimi yoki bo'lmaydimi? Shularni hech o'ylab ko'rmadinglar? Yo'q. O tepadan burib kelish kerak hali ham. Siz o'ngga burilib, diplomatiyani kirish joyidan kirsangiz bo'ladi. Uning uchun o tepadan kelish, diplomatik kirish joyidan kirish bo'ladi. Demak, bu yer tomonda o'z asosiy darvozasi bo'ldi shunda. Asosiy darvoza diplomatiya kirish bilan birga hozir. Bu yer yon tomondagi? Yon tomondagi faqat bayram kunlari ochiladi. Demak, kirish darvozasi bu yer tomonda ekan. Kirish darvozasi o'sha diplomatiya kirishdan, bu yerda o'zini kichkina nimasi bor, parkovkasi bor, o'sha ko'cha bo'yida ham shunday 4 ta parkovkalar bor. Tushunarli. Rahmat. Bularni chuqur endi biroz mavzudan chetlashaylik dedim-da. Hoja chuqurlashib ketdi. Ha, akademik masalan jarayonlar bo'yicha men 24 soat gaplashish mumkin. Yo'q, o'zi to'g'risi men o'zimga juda ko'p insightlar olyapman. Mana aytganimdek bir nechta universitetlar gaplashgan bo'lsak, hammalarga har xil ma'lumotlar bor. Mana siz bilan suhbatimiz o'sha 1 soatdan oshibdi, lekin menda hali ko'plab savollar yozdim, javob olmaganim. Xudo xolisa bularga bir javob olamiz degan maqsadlarim, rejalarim bor. Endi kurslarni gaplashdik, bo'lish darslarini gaplashdik. Demak, sizlar fakultet deb nomlangan sizlar maktablarni, to'g'rimi? O'sha chet eldagi zo'r universitetlar mana shunday nomlangan uchun sizlar ham shunaqa nomlangan. Endi keyingisi talaba shamollab qolsa yoki darsga qatnasha olmay qolsa nima bo'ladi? Davomat tekshiriladimi? Ertaga baholar ta'sir qiladimi yoki ta'sir qilmaydimi? Baholar ta'sir qilmaydi. Lekin biz xohlardik bizda davomat majburiy. Chunki biz o'sha leksiya davomida yoki qanaqadir praktika davomida bo'lib o'tayotgan mulohazalar muhimligiga juda jiddiy ishonamiz. Mana masalan, men o'zim ham dars o'tganman, biz har doim dars o'tayotganimda biz mulohaza qilardik. Mana masalan, qanaqadir teorema yozdimmi yoki qanaqadir yangi mavzu yozdimmi, talabalar bilan buni qanaqadir kichkina mulohaza qilinardi. Bu mulohazalar o'sha bizani bo'layotgan dars jarayonlarimizni uzluksiz bir elementi sifatida qaraymiz. Shuning uchun bizda davomat majburiy va tekshiriladi. Lekin shu bilan birga talabalarga maksimum 25% darslarni qoldirish imkoniyati berilgan. Deylimiz anamiz. Bizda umumiy darslar soni 32 ta bo'ladigan bo'lsa, 16 haftada 2 tadan bo'lsa 32 ta bo'ladigan bo'lsa, maksimum 8 ta darsni qoldirishlari mumkin. Va 8 ta darsdan ko'p dars qoldirilsa, mashfandan fail bahosi qo'yib beriladi. Lekin agar masalan 8 tadan kam qoldirilgan bo'lsa, talabaning hech qanaqa bahosiga ta'sir qilmaydi bu narsa. Baho berilmaydi kelgan kelmaganligiga, lekin shu bilan birga agar qanaqadir 25% dan ko'p qoldirilsa, talaba fail bo'ladi. Endi tasavvur qiling, bizda darsda 4 oy bo'ladi, bir semestr 4 oy, 16 hafta 4 oy bo'lsa, 25% degani o'sha 1 oy maksimum qoldirsa bo'ladi degani. Bu juda katta muhlat talabalar uchun. Shuning uchun biz spravka yoki kasallik yoki boshqa sabablarni qaramaymiz, tekshirmaymiz. Chunki bu masalan har doim qanaqadir subyektiv yoki qanaqadir muammolarga olib kelishi mumkin. Masalan, agar biz talabalarni davomat bo'yicha fail qilib boshlasak, kimningdir spravkasi masalan haqiqiy bo'lsa, kimningdir spravkasi nohaqiqiy bo'lsa, muammolar bo'lishi mumkin va talabalarda savol tug'ilishi mumkin. Nimaga palonchani spravkasi nohaqiqiy bo'lishiga qaramasdan u fail bo'lmadi, men fail bo'ldim va hokazo. Shuning uchun bizda hech qanaqa excuse deydi, kechiram. Kechiram, ruxsat qabul qilinmaydi. Agar talaba darsni qoldirgan bo'lsa, qoldirdi. Lekin shu bilan birga masalan 100% dan 25%gacha dars qoldirish imkoniyati bor talabalarda. 25% dan ko'p qoldirmasa bo'ldi. Endi sizlar buni ham menimcha o'ylab chiqqansizlar. Bitta odam oyog'i sinib qolsa, misol uchun, bir oy ichida tuzalib ketish kerak. 16 ta dars. Endi albatta, masalan, har xil holatda bo'lishi mumkin. Masalan, bir xil holatlarda, masalan, chet elga uchib ketish kerak, juda zarur bo'ldi. Chunki masalan, bizda shunaqa holatlar bo'lgan, saraton kasalligi bilan bog'liq holatlar bo'lgan.
muhoratlari alohida, masalan, rektorat o'sha bizda komissiya bor. O'sha komissiya ko'rib chiqishi mumkin, lekin juda spesifik holat bo'lishi mumkin. Unda odatda dars jarayonlarida darsga kelmagan bolada hech nima talab qilinmaydi, spravka ham hech nima talab qilinmaydi, lekin minus qo'yiladi. Bu lekin u minusni hech qanaqasiga plus qilib bo'lmaydi. Rahmat. Bahodir aka, men o'zim Webster universiteti talabasi bo'lsam, bizda Canvas degan platformadan foydalanamiz uyga vazifalarni yuklashga va u yerdan vazifalar olishga. Yangi O'zbek universiteti talabalari qanday platformaga uyga vazifaligini yuklashadi, vazifalarni qabul qilib olishadi? Bizdan o'zimizdan tizimimiz bor. Class E degan tizim, LMS tizimimiz. Shu Canvasga o'xshagan tizim, qani? Bu o'zingiz tuzganmisizmi yoki boshqa? Yo'q, bu ham third party. Third party deganda boshqa alohida katta kompaniya, sizlar bundan foydalanuvchisiz. Shunaqa. Xuddi Canvasga o'xshab. Tushunarli, rahmat. Endi keyingi savolim, forma yo'q universitetda. Bu savolni ham chiqarib tashlaymiz, kichkina savol. Keyingisi praktika va laboratoriya xonalari. Mana hozir bizda shu savolga shu narsani aytdik-da, bizda yaqinda Alisher aka Sayev degan insonni treninglarni ko'rib qoldim. Biznesmenlarga, biznes trenerlar YouTube'da ko'rsatuvlari ham bor, milliard degan. Yaqinda bizani ham ustozimiz Avazbek Tulovovdan intervyu oldilar, shu Registon o'quv markazi rivojlanish tarixi haqida. Shular bitta treninglarni aytib qolgan edilar. Tadbirkorlarga yo'naltirib aytdilar, sizlar deydilar, farzandingizlarni biznes, menejing, boshqaruv yo'nalishlari bermanglar. Bu aniq yo'nalish emas, marketing yo'nalishlari ham bu o'rganiladigan narsa vaqt jarayonida. Sizlar aniq fanlarga beringlar farzandingizlarni. Qanaqa bir mutaxassis bo'lib chiqsin degandagi fikrlar gapirdilar-da. Keyin shuni men o'ylanib qoldim. Hozir bizani aytganingiz universitetlar ochilyapti har xil joylarda va u universitetlarda boshqaruv, marketing, biznesing yo'nalishlar bor. Ular laboratoriyalarni talab etmaydi va shunga ularni ochish nisbatan osonroq. Endi siz o'zingiz nima deb o'ylaysiz? Mana shunaqa yo'nalishlarni kelajagi bormi yoki yo'qmi? Yoki mana shunaqa aniq fanlarga bolalar tarbiyalanishi, o'qishi kerakmi? Sababini bilamiz, hozir sun'iy intellekt chiqib ketyapti, daje shunaqa deyaptilarki, ertaga deydilar buxgalterlar misol uchun yo'q bo'lib ketadi yoki yana shunga o'xshash bir kasblar yo'q bo'lib ketadi. Sizlar hozir universitet ochib shunaqa mutaxassis tayyorlayapsizlar, ertaga 5 yildan keyin ular bo'lmaydi degandek fikr bildirdilar-da. Shunga siz qanaqa qaraysiz, Bahodir aka? O'zim ham bu sohada o'zim fikrlarim bor, men o'ylamayman buni public eta olmayman. Biz hamkasblarimiz bilan juda ko'p gaplashamiz bu masalani ham, masalan boshqaruv, marketing yo'nalishlarida ham o'qish kerakmi degan, hamma sohada o'qish kerak menimcha. Lekin juda ko'p universitetlar ochilyapti, men ota-onalarga albatta maslahatim o'sha keyingi ochilayotgan, chunki bu juda qaltis vaziyat hozir. Chunki bir tomondan masalan keyingi universitetlarga, xususiy universitetlarga ochilishlarga imkoniyat yaratib berish bu yaxshi deb hisoblayman, chunki raqobat bo'ladi, raqobat bor joyda va albatta rivojlanish ham bo'ladi. Lekin shu bilan birga masalan hamma universitetlar ham masalan talabaga masalan qanaqadir bilim, ko'nikmalar yoki universitet sifatida ochilmayapti. Masalan biznes sifatida, biznesga qaratilgan universitetlar ham yo'q emas. Albatta talabalarga, ota-onalarga maslahatim o'sha universitetga kelganda o'qituvchilari kim, ushbu universitetni bitirgandan keyin masalan qanaqa diplom oladi, o'quv dasturlari masalan kim tomonidan qanaqa tuzilgan, bormi o'zi o'quv dasturlari, shu masalalarni masalan ko'tarib nima qilganlari yaxshi. Shu bilan birga ma'lumman, bola o'z qiziqqan sohasida o'qish kerak. Masalan, siz matematikaga umuman qiziqmaydigan bolani albatta siz kelib majburlatib matematikaga o'qitira olmaysiz. O'qitirish noto'g'ri ham deb o'ylayman. Bizda mana nimam juda zo'r rivojlanmagan sohalardan biri bu gumanitar sohalar. Masalan, o'sha gumanitar soha deymiz, bu iqtisodmi? Iqtisod bu o'zi jamiyat haqidagi fan. Siz jamiyatni o'rganib boshqarsangiz bo'ladi iqtisod orqali. Juda qiziq fan. Biz masalan maktablarga borib, har doim simulyatsiyalar qilamiz bolalar bilan, masalan, bolalar qanaqa tarqaladi. Bizning mashhur simulyatsiyamiz bor, maktablarga borib, masalan, bolalarga 3000 so'mdan beri pullarni ixtiyoriy tarqatamiz.
nechidir raunddan keyin boyla paydo bo'lib qoladi har doim. O'sha qanaqadir teoriyalarni, nazariyalarni biz simulyatsiya qilib ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Mana shu sohalar masalan juda ko'p rivojlanmagan, iqtisodiyot yo'nalishi ochilayotgan bo'lsa ham, ular qanaqadir o'sha nima deydi, nazariyada qolib ketayotgandek mani nazarimda shu bu yo'nalishlarni ham qiziqarli qilib o'sha qanaqadir ochilgan universitetlar ham yo'q emas, bor universitetlar. Aniq fanlarni o'qishni afzalliklari, masalan, matematikani o'qishni afzalliklari o'sha aytib o'tganingizdek Hasan aka, Husan aka bilan bizda intervyumiz bor edi. Ular ham so'ragandi, mana masalan, men matematika o'qiganman, umuman kerak bo'lmaydi. Albatta, siz masalan matematika o'qiganingiz, matematik sifatida yetishim mumkin. Matematika bu sizga qanaqadir tenglamani yechishni o'rgatmaydi, bu sizga fikrlashni o'rgatadi. Mantiqiy fikrlashni o'rgatadi, yoki didactical thinking deydi. O'sha qanaqadir nima yechimlarni nimalarini zanjirlarini qurishingizga yordam beradi. Siz har doim masalan A nuqtadan B nuqtagacha borishingiz kerakligini bilsangiz, o'sha A nuqtadan B nuqtagacha bo'ladigan har bitta yechimni bir-biriga bog'liqligini, mantiqini qilishga o'rgatadi matematika. Shuning uchun matematikani o'qish bu faqat tenglamalarni yoki sonlarni ishlash emas, bu o'ylash, fikrlash haqida. Haqiqatan ham mana hozirgi kunda talab etilayotgan eng muhim qobiliyatlardan biri ishga olganda bu problem solving skill bo'ldi. Qani haqiqatan mana bolalar keladi ishga, bitta masala beraman. Masala deganda mana bizani registan LC'ni YouTube'dan analiz qilib kelgan. Nima xatolar, nima yutuq tomonlari bor? Nima muammo ko'rasiz, shuni qanday yechish mumkin deilganda yuradi-da, o'ylanib, keyin o'ylayman. Mana hozir endi o'ylanib qolyapman. Ha, deyman. Demak, matematikani yaxshi o'qimagan debdi. Haqiqatdan matematikani o'qish sizga faqatgina sinus kosinuslar emas, balki fikrlashni o'rgatadi-da. Keyin mana men o'zi o'ylayerdim, Bahodir aka, mana siz bilan suhbat bo'lishiga qadar gumanitar bu faqatgina tarix, ona tili deb o'ylayerdim. Hozir siz aytib berasiz, gumanitarga iqtisodiyotni tiqib olasiz, men tushunmay qoldim-da. Chunki iqtisodiyotda hisob-kitoblar. Iqtisodiyot bu gumanitar fan. Qanaqa shuni shuni ham bir osonroq gumanitar fanda kuzatayotgan talabalarga o'quvchi uchun tushuntirib bersangiz. Gumanitar fanlar bu o'sha hamma jamiyat haqidagi jamiyatni o'rganadigan fanlar gumanitar fan hisoblanadi. Iqtisodiyot ham bu o'sha jamiyat haqidagi fan. Siz jamiyatni o'rganasiz iqtisodiyot orqali. Sotsiologiya juda qiziq fan, u ham gumanitar fan. Gumanitar fanlarni menimcha bizda O'zbekistonda ayniqsa ko'plar noto'g'ri tushunadi, bular o'sha o'ylashadi. Ana qo'shimcha fanlar deb o'ylashadi. Shunaqa. Ular qo'shimcha fan emas, ular bir xil joylarda joyiz kelganda asosiy fan ham bo'lishi mumkin. Bizda keyin ko'plar gumanitar fanlarni, masalan, men o'zim O'zbek universitetida o'qiganman. Juda ko'p gumanitar fan bo'lgan menda. Bir tomondan yaxshi, bir tomondan yomon. Yaxshi tomoni siz o'sha ko'p sohalardan bilimlarga ega bo'lasiz. Lekin hozirgi kunda ketayotgan trend bu yangi universitetlar ochilayotgan universitetlarda ham gumanitar fanlarni olib tashlash kerak, faqat va faqat ixtisoslashtirilgan fanlarni o'qitish kerak degan trend ketyapti O'zbekistonda. Men mana masalan chet el universitetlarida o'qigan odam sifatida aytishim mumkin, chet elda unaqa emas. Chet elda o'sha eng zo'r universitetlarda ham gumanitar fanlarni o'qish majburiy. Masalan, MIT'da 20%dan 25%gacha fanlaringiz gumanitar fanlar bo'lishi kerak. Bu o'sha tarix bo'ladimi, iqtisod bo'ladimi, sotsiologiya bo'ladimi yoki masalan she'r yozish bo'ladimi, o'sha fanlarni siz o'qishingiz kerak. O'sha Amerikaning eng zo'r universitetlarida ham bu majburiy qilib kiritiladi. Yangi O'zbekiston universitetida ham 20%gacha, 15%dan 20%gacha fanlar gumanitar fanlar bo'lishi kerak. Chunki asosiy bizani masalan hozir sun'iy intellekt paydo bo'lyapti. Bizani o'sha sun'iy intellektdan farqimiz ham qanaqadir problem juda uski emas. Biz boshqa sohalardan ham yoki boshqa ko'nikmalarimiz orqali ham undan ustun kelishimiz mumkin. Shuning uchun ham masalan universitetda o'qish kerak, chunki siz universitetda masalan faqat darsga borib, darsdan qaytmaysiz. Balkim siz darsga borgandan keyin o'sha har doim xonasida o'tiradigan professordan maslahat olishingiz mumkin. Har doim masalan kutubxonada o'tirayotgan jamoa a'zolaringizdan borib, masalan, qanaqadir yengilliklar haqida muloqot qilishingiz mumkin. Men o'ylayman, ana student bu talaba bu 24 soatlik professorda siz 24 soat talaba bo'lishingiz kerak. 24 soat. Menimcha bu student bu it's about curiosity. Qiziquvchanlik haqida
bu kasb de bu. Siz her daim 24 saat nima gedir qiziqishingiz kerak. Her daim nima bilandir muloqot qilishingiz kerak. Menda mana shunaqa bo'lgan talabalik davri. Men har doim mesela nima gedir qiziqqanman. Her daim mesela o'sha yangi odamlarni topib, yangi sohalarda muloqot qilganman. Universitet shunaqangi muhit yaratish kerakki, siz faqat o'zingizning sohangizda emas, balkim boshqa sohalardagi odamlar bilan ham qiziqarli muloqot olib borish maskani bo'lish kerak. Ajoyib. Ular qani gumanitar yo'nalishi bor, keyin qanaqa yo'nalishlar bor? Aniq fan yo'nalishi bor. Tabiiy yo'nalishlar, tabiiy fan yo'nalishlar. Tabiiyga shu tibbiyotlar kiradi, to'g'rimi? Tabiiyga bu shu biologiya, kimyo, fizika. Aniq fanlarga matematika, fizika. Keyin yana qanaqa yo'nalish bor? Texnika yo'nalishi ham bor, mana. Ha, bu texnika yo'nalishi. Texnikaga ham fizika shu matematika. Tasdirlash. Muhandislik tushunarli, zo'r rahmat. Endi men hozir bitta Shodiyor Yangi O'zbekistonni 1-2 daqiqalik siz Bahodirga vaqtingiz bemalolmi? Hali unchalik ko'p emaslik. Men yana bir savollarim bor edi. 10 minut maksimum. 10 minut maksimum. Toqting unda davom ettiramiz. Hozir universitetni bizning universitetimizni faxriy prezidenti ham o'sha Germaniyaning TUM universiteti prezidenti bo'lgan Wolfgang Hermann. Faqat prezidentimiz bilan har o'sha muntazam uchrashuvlarimiz bor. O'sha bugun faqat prezidentimiz bilan uchrashuvimiz bor edi. O'zi universitet rektori bormi shunda? Men ko'rganim, qaraganim tushunmaganman-da. Universitet prezident yozib qo'yilgan, lekin rektor degan narsa yo'q edi-da. Rektor ham bor. Rektor ham bor, keyin universitet prezidenti ham bor, to'g'rimi? Endi faqat prezidenti bizning universitetimizda albatta xohlardik. Yevropada yoki jahon miqyosida ham targ'ibot qilishini, targ'ibot bo'lishini, boshqa mamlakatlarda ham bu universitet haqida eshitishini. Shuning uchun biz o'sha universitet tuzilmasida faxriy prezident nimasi kiritilgan, lavozimi kiritilgan. Hozirgi kunda bizani faxriy prezidentimiz Wolfgang Anton Hermann, bu o'sha TUMda 20 yildan ko'p prezident bo'lgan odam. Men masalan nemis universitetlarida o'qib, masalan, aytib berishim mumkin. Siz odatda siz prezidentni hech qachon ko'rmaysiz hamda shunaqangi katta odam. Siz masalan, men RVTH Aachen degan universitetda o'qiganman. 45 mingta talabasi bor. Men masalan, talabalar hamjamiyati prezidentligiga bo'lishiga qaramasdan, masalan, men hech qachon prezidentni ko'rmaganman-da universitet prezidentini. Siz masalan, vitse-prezident bilan ham gaplashishingiz mumkin, lekin prezident bilan gaplashish juda qiyin. Chunki prezident juda katta odam hisoblanadi. Shunaqangi darajadagi odam, masalan, hozir bizani faxriy prezidentimiz bo'lgani, bu albatta biz uchun katta yutuq, chunki bu o'sha o'zini davrasida ham katta davralarda bizning universitetimizdan, bizning mamlakatimizdan qolaversa targ'ibot qilib yuribdi. Va hozirgi kunda ham bizani masalan o'sha muntazam uchrashuvlarimiz bor, uchrashuvlarimiz davomida biz universitetda bo'layotgan narsalarni o'rtoqlashamiz, ularda maslahat olamiz, qanaqadir ko'rsatmalar olamiz. Hozir mana rektor nima deb o'ylaysiz? Rektor talabalarga ochiq bo'lish kerakmi? Prezident ancha yopiq bo'lib ko'rishish ancha qiyin ko'ra bilan. Rektor qanaqa bo'lish kerak? Albatta ochiq bo'lish kerak, lekin rektorning vaqti har doim cheklangan. Ishlari ko'p bo'ladi. Qanaqadir muntazam aloqa kanallari bo'lish kerak rektor bilan. Bizda hozirgi kunda rektor bilan masalan yoki men bilan gaplashish uchun umuman hech qanaqa muammo yo'q. Talabalar kelib bemalol gaplashishlari mumkin. Lekin men xohlardimki, masalan, bizda qanaqadir kanal ochilsa, kanal deganda masalan kun. Masalan, chorshanba kuni abetdan keyin ixtiyoriy paytda talabalar kelib, men bilan muloqot qilish mumkin. Talabalardan olinayotgan fikr biz uchun juda muhim. Lekin men har doim xohlardim, talabalardan fikr tizimli ravishda olinishi kerak. Masalan, bitta talabadan olingan fikrga qaramasdan, masalan, ko'pchilikdan olingan fikrga qarab qarash muhim. Men siz masalan chet el universitetlarida bilan ko'p muloqot qilasiz, bilsangiz kerak, talabalardan o'sha har bir semestr davomida 2-3 marta tizimli ma'lumotlar so'rovnomalar olinadi. Biz universitetda ham 2 marta tizimli so'rovnoma olinadi. Shu bilan birga masalan talabalar xohlagan paytda kelib o'z muammolarini hal qilishlari mumkin. Lekin biz universitet yangi universitet quryapmiz. Har bitta bo'limini masalan o'z vazifalarini belgilab chiqyapmiz va o'sha bo'limlarni albatta rivojlantirishga harakat qilyapmiz. Biz xohlardikki, talabalar o'z muammolarini o'sha
prorektor geçe, yoki rektor geçe, yoki prezident geçe hal qilish hal qilishlar kerak. O'sha o'zi o'sha bo'lim orqali. Biz shunaqa tizim quryapmiz. Tizim quryapmiz-da. Bitta odam talabaning muammosini hal qilish kerak emas. Tizim hal qilish kerak. Odamga bog'langan bo'lish kerak emas. Zo'r rahmat. Endi men boya savol bir yozib qo'ygan edim. Yangi O'zbekiston universitetida ham tarixga o'xshagan bir fanlar o'qitilishi kerak emasmi? Nima deb o'ylaysiz? O'qitiladi ham. O'qitiladimi? O'qitiladi. Qanaqa bo'ladi bu shunda? Mana o'shani boyaga aytgan 5 ta fanni chekiradi, shuni to'g'ri? Tarix fanini biz 1-chi kursga qo'ymaganmiz. 2-chi, 3-chi kurslarda o'sha O'zbekiston tarixi va o'sha bizda o'sha digital diplomacy degan yangi fan kiritmoqmiz. Digital diplomacy degan bu raqamli diplomatiya. Şey, hozirgi raqamli davrda diplomatiya nimalarini, tamoyillarini o'rgatib olamiz. Gumanitar fanlarimiz, masalan, hozirgi kunda faqat 3-ta semestr talaba o'qitganimiz uchun ko'p emas, lekin bu sohada masalan biz chuqur kirishmoqchimiz. Gumanitar fanlarda o'sha yetuk mutaxassislarni olib kelib nima qilishki? Rahmat. Endi mana Bahodir aka, o'zingiz boya shu mavzuni ochdingiz, lekin tugatmagan edingiz. Matematika sohasi bo'yicha juda yaxshi insonsiz, mutaxassissiz. Hozirgi kunda maktabimizdagi berilayotgan bilimlarni saviyasini oshirish uchun nimalar qilishimiz kerak? Maktabdan bitiruvchilarimizning salohiyati yuqoriroq bo'lishi uchun nimalar qilishimiz kerak? Ertaga misol bu bolalar yangi universitetga kirgandan keyin qiynalib qolmasligi uchun ular hozirdan nimalarga tayyorlanib boshlashi kerak? Keyin o'z shu matematika, kimyo, aniq fanlar o'z qancha doza o'rganish mumkin, sizning fikrlaringiz? Menimcha, mana tillarni juda tez o'rgansa bo'ladi. Mavzum 7 ta tilni gaplashaman, ha? Men o'ylayman, ingliz tili eng oson tillardan biri. Tez o'rgansangiz bo'ladi. Matematikaga qanaqadir ko'nikmalar kerak yoki kimyo, fizika fanlariga ham siz, men o'ylayman, miyangiz adaptatsiya bo'lish kerak yillar davomida. Qanaqadir nimalar o'tishingiz kerak, praktika treningovka bo'lish kerak. Ko'p vaqt ketadi. Menimcha, maktablarda shu sohalarni rivojlanishi uchun ham yetuk o'qituvchilar kerak. Birinchi navbatda yetuk kitoblar kerak. O'qituvchilar bilan kitoblar bo'lsa, men o'ylayman, katta o'zgarishlar bo'ladi. Yoshlarga maslahatim, masalan, agar internetga ularda masalan do'stim bo'lsa, hozir masalan hozirgi kunda internetda ham juda ko'p qiziqarli kanallar ochilgan. O'sha kanallarda masalan darslar olib boriladi. Nafaqat maktab darslari, universitet darslari ham, balki bilarsiz o'sha masalan ingliz tilida gapiradigan Veritasium degan kanal bor. Ular o'sha ilm fanning har xil sohalardagi o'rni va nima ishtirok haqida nima video lavhalar olishadi. Mana masalan oxirgi videolardan biri bu o'sha Kaliforniyada katta suv ombori bor. U suv omboriga katta bir boshqa shahar o'sha yonidagi shaharchaga suv omboridan suv yetkazib beriladi. O'sha shahardagi odamlar suvni ichishadi. Keyin shunaqangi muammo bo'lib boshlaganki, ular o'sha suv omboriga qanaqadir moddalarni qo'shib boshlagan, masalan o'sha qanaqadir mikroblarni o'ldirish uchun o'sha modda quyosh nuri bilan nimaga kirib, reaksiyaga kirib, boshqa moddaga aylanib qolavergan. Va buning natijasida o'sha shahardagi odamlar boshqa moddadagi suvni ichishni boshlagan. Ikki ular shunaqangi elegant nimani yechimni o'ylab topishganki, butun o'sha suv omborini yuzasini kichkina dumaloq do'ppilar bilan qo'yib chiqishgan. Suv omboriga borasiz, hammasi do'ppi, cho'kmaydigan do'ppi. Asosiy maqsad o'sha quyosh nuri suvga ta'sir qilmasligi uchun. O'sha haqida masalan video olishgan, bu o'sha menimcha Los Angeles, Kaliforniyada ketdi suv omborlaridan haqida. Shunga o'xshagan qiziqarli videolar olinadi. Masalan, men yoshlarga maslahat berardim, shunga o'xshagan videolarni ko'rib o'z qiziqishlarini, o'z masalan o'sha o'qiyotgan fanlarini kelajakda qatga yo'naltirsa bo'ladi. Shunga o'xshagan narsalarni o'rganishdi. Biz o'zimizani ham bir loyihalarimiz bor, masalan maktablarga borib biz Germaniyada bu narsa bilan ko'p shug'ullanardik. Germaniyada universitetda, masalan bizning universitetimizda aynan loyihamiz bor edi, Camp degan loyiha. Biz maktablarga borib bir kunlik, ikki kunlik workshop seminarlar o'tkazardik. Masalan,
Google qanaqa ishlaydi? Bola bilan birga o'tirib, ularni o'zini searching engine'ini, masalan, qidiruv sistemasini tuzardi. Yoki Shazam qanaqa ishlaydi? Shazam masalan, qanaqadir matematik nimalarga, algoritmlarga bog'langan tizim. Shazam bilsangizlar, bu o'sha musiqani topib beradigan tizim. Bu o'sha har birta musiqani signalini qanaqadir o'sha Fourier series deydi. O'sha seriesdagi yoyib undan topiladigan tizimda ishlaydi. Biz masalan maktablarga borib, shuni tushuntirib beradi. Ya'ni qarayni, men Fourier series manda qanaqa qiyin narsa, lekin buni sizlar Shazam qilsangiz bo'ladi deb, ular bilan birga biz Shazamni yozardik masalan kodini. Bularni dunyo qarasangiz oshib ketadi maydon. Ancha osadi. Ha, demak masalan Fourier mana shuning uchun kerak ekan deydi. O'sha narsaga qiziqish oshadi. Menimcha o'ylayman, o'sha maktablarda berilayotgan darslarni ko'proq şey amaliyot bilan bog'lab qattiq ishlatilishini ko'rsatib berish juda muhim, chunki masalan matematika sohasida yoki iqtisodiyot sohasida ham juda ko'p narsalar masalan amaliyotga kiritilgan. O'sha narsalarni tushuntirib berish juda muhim. Xohlardikki, masalan hozir yangi universitetlarda ham pedagogika nima yo'nalishlari ochilyapti, o'sha pedagogika yo'nalishlaridagi o'qiyotgan talabalar shunaqangi bilimlarni ham olib, ko'nikmalarni ham olib, keyinchalik masalan o'zimizning maktablarimizda shunga o'xshagan narsalarni ham kiritishlari mumkin. Va albatta bizani nimamiz, o'quv dasturlarimiz rivojlanib borishi kerak. Biz masalan Koreyada o'quv dasturi, maktab o'quv dasturi masalan dunyoda birinchi o'rinda hisoblanadi. Qiyinchiligi bo'yicha, masalan Koreyada maktabda o'qitilayotgan narsalar uncha universitetlarda o'qitilmaydi. Shuncha masalan o'sha Karis davlatlarimi, Yevropa davlatlariga qarab, masalan o'sha o'quv dasturlarini o'zgartirish, adaptatsiya qilish menimcha kelajakda yordam beradi maktab tizimiga hisoblanishga. Tushunarli, rahmat. Birinchi o'rin bo'yicha Finlandiya turmasmidi? Men shuni o'ylanib qolganman, qarabsam Finlandiya aholi juda ham kam ekan. O'zi aytiladi-yu, aniq bo'yicha eng tinch mamlakatlar, manaqa yomon ishlik kam bo'lgan mamlakatlar deb ro'yxat chiqarishadi-da, o'sha ro'yxat qarasangiz, o'sha mamlakatlar aholi juda ham kam bo'ladi. Aholisi kam bo'lgandan keyin kam anaqa yomon ishlar bo'ladi deb men o'zimcha xulosa chiqarganman-da. Finlandiyani ham ta'lim eng zo'r hisoblanadi, sababi o'quvchi zo'r ta'lim olishadi deyishadi. Aholisi kam bo'lgan deb o'ylayman. Xo'p, sizdan eshitdimmi, Koreya birinchi o'rinda o'quv dasturlari bo'yicha turadi degan. Endi men o'quv dasturi, o'quv tizimi bu boshqa narsalar. Finlandiyada o'zi tizim boshqachalar qurilgan, erkinroq. Masalan, Koreya bu avtoritar tizim ishlaydi. Masalan, siz maktabga borishingiz shart, ma'lum narsani o'qishingiz shart, lekin o'qitilayotgan narsalar juda qiyin va ilg'or. Finlandiyada sal boshqacharoq. O'zi tizim umuman boshqacharoq. Finlandiyada masalan, xohlashadi har birta bola o'ziga qiziqqan narsalarga o'qib erishishini. Bahola masalan qo'yilmaydi umuman. O'zi masalan baho nima uchun qo'yilish kerak? Masalan boshlang'ich maktablarda, masalan Finlandiyada umuman baho qo'yilmaydi va hokazo. Finlandiya tizimi shu masalan nima ilg'or g'oyalari bilan masalan oldinda. Endi masalan men Koreyada oldinda deganim kontenti bo'yicha. Ichidagi narsasi bo'yicha menimcha nima matematika sohasida juda ilg'or. Finlandiya menimcha o'zi nima yondashuvi sifatida juda ana progressiv. Shunday, rahmat. Endi Bahodir aka, Registon ta'lim loyihasini oldiga qo'ygan bir missiyasi bor. O'zbekiston ta'lim dunyoda birinchi o'ringa olib chiqish. Xudo xolisa bu missiyaga sizlar bilan birgalikda shu yurtimizni yaxshi-yaxshi mutolaa birgalikda erishamiz degan niyatdamiz, xudo xolisa. Endi mana sizga shunaqa savolim bor ediki, O'zbekistondagi ta'limni dunyoda eng ilg'or qilishimiz uchun nimalarga ahamiyat berishimiz kerak? Mana hozir aytdingiz, o'quv dasturlar va kelgan shu yaxshi ustozlar dedingiz. Yana bir qanaqadir fikrlaringiz bormi qo'shimcha qilishga shu savol bo'yicha? Menimcha dunyo bo'yicha o'zi O'zbekistonda ta'lim sohasida ham, boshqa sohalarda ham katta o'zgarishlar qilish uchun juda kichkina narsalar qilish kerak. Masalan, o'quvchilarimizga hammasiga masalan inglizcha o'rgatsak, juda katta impact bo'ladi masalan kelajakda. Masalan, shu millionlab masalan o'quvchilar maktabni bitiryapti, millionlab masalan xalqaro darajadagi ishlay oladigan, o'qiy oladigan o'quvchilarni ishlab chiqarish mumkin. Yoki masalan, matematikani qaysidir sohasini juda zo'r o'rgatsak, yoki masalan, sun'iy intellektdan qanaqadir darsga kiritsak maktablarga,
Şu millionlar bizi şu yetuk kadrlar ishlab chiqarishimiz mumkin maktabda. Ma'lumimi qanaqadir sophisticated, qiyin tizimlarni o'ylab topish kerak emas O'zbekistonda. O'zbekistonda masalan biz endi rivojlanayotgan mamlakatlardamiz. Juda kichkina-kichkina qarorlarimiz ham kelajakda juda katta-katta bizga o'zgarishli foyda olib kelishi mumkin. Rahmat. Keyin mana bu savolim qolib ketibdi. Laboratoriya xonalari Yengoz universitetida ayni vaqtda shu yo'nalishlarga yetarli bo'lgan laboratoriyalar va o'quv adabiyotlari mavjudmi? Hozirda harakat qilamiz. Biz o'zi 2-kursda eng katta talabalarimiz hozir 4-semestrda o'qishyapti. O'sha 4-semestrgacha kerakli bo'lgan barcha laboratoriya va jihozlar olib kelingan. Bizda hozirgi kunda 4 ta laboratoriya ish olib boryapti. Undan tashqari 2 ta markazimiz bor. Şey kampusumuz kichkinaligiga qaramasdan, hamcha laboratoriya bilan markazlarimizni, o'sha o'quv ilmiy markazlarimizning nimasi, space'i universitetning juda katta nimasini egallaydi, maydonini egallaydi. Imkoniyatlar bor xolos. Keyingisi imtihondan o'ta olmasa, mana har semestr oxirida imtihon bo'ladi-yu, fail bo'ladi. Nechta fail bo'lsa, o'qishdan haydaladi yoki shu narsalarni qayta obrabotka qilish uchun qanday imkoniyatlar bor? Agar masalan 5 ta fandan bittasidan fail bo'lsa, talaba keyingi semestrda yoki keyingi yilda xuddi o'sha fanni qaytadan olib, qo'shimcha pulga to'lab o'qib berishlar kerak bo'ladi qaytadan. Shuni 5 ta fandan ko'payib ketib qoladi. Shunda 5 ta fandan ikkinchi kursda bizda fan bo'yicha bizda cheklov yo'q. Faqat birinchi kursda cheklovlarimiz bor. Shunda 5 ta fandan ko'payishi ham mumkin. Lekin adashmasam 4 ta fandan 1 yil davomida 4 ta fandan fail olsa talabalar safidan chiqartiriladi. Bitta fandan fail olsa, keyingi yil fail olsa o'qiyveradi pul to'lab. O'qiyveradi. Bitta fan bo'lsa, bitta fan bo'yicha. O'sha fan qolgan fanlarga masalan ta'sir qilmasa, masalan birinchi kursimizda kompyuter savodxonligi degan fanimiz bor. Biz xohlardik, biz hozirgi kelayotgan talabalarimiz birinchi navbatda professorlarga email yozasin. O'zi qilayotgan ishlarini prezentatsiyasini qila olsin, yoki dokumentlar bilan ishla olsin, Excel bilan ishla olsin, YouTube bilan ishla olsin. Shunaqa narsalar o'rgatiladi. Bu fanni qolgan fanlarga prerequisite emas, bog'liqlik jihati kamroq bo'lgani uchun agar ma'lum fandan fail oladigan bo'lsa, bemalol keyingi yil yana qaytadan o'qib berishlari mumkin. Rahmat. Suhbatimiz jarayonini ta'kidlab o'tib ketdingiz. Shuhrat mukofoti sovrindori ekansiz. Shuhrat medali. Shuhrat medali. Bu qanaqa qilib olgansiz shu jarayonni? Hozirgi kunda ham yoshlar olish uchun nimalarga ahamiyat berish kerak siz maslahatlaringiz? 3 ta eng zo'r maslahatlaringiz shu yurtimizni yaxshi bir insonlar bo'lib yetishiga. Menimcha O'zbekistonda barcha sohalarda yutuqlarga erishsa bo'ladi, barcha sohalarda. Asosiy menimcha yoshlarni ham qolganlarni ham e'tibor qiladigan jihati bu fokus deb o'ylayman. Men o'sha hayotimda eng yetishmaydigan narsalardan biri bu fokus. Bu o'sha nimadir bilan shug'ullanyapsizmi? O'sha narsalarga juda qattiq fokus bilan berilib, faqat o'sha narsa bilan shug'ullanishingiz kerak. Fokus qilsangiz, o'z sohangizda albatta o'sish bo'ladi. Va albatta o'z ustingizda har doim ishlash. Bu juda muhim. Mana masalan, men o'sha Germaniyadan keldimmi, bu yerda ham har doim muntazam ravishda qanaqadir konferensiyalarga, workshoplarga qatnashaman. Har doim har xil odamlar bilan muloqotda bo'laman, bilimlarimni yangilab olaman. O'z-o'zini ishlash, fokus va o'sha ishchanlik. O'ylayman, mana shu 3 ta muvaffaqiyatlar nimasi? Omili. Rahmat. Keyingisi boya boshni ta'kidlab ketgan edingiz, yangi O'zbekiston yangicha maktab qo'yamiz, u bo'yicha suhbatimizni keyinroq aytaman degan edingiz. Shuni ayta olasizmi? 5-chi maktabni biz Academic Excellence maktabi deb ataladi. Talabalarni 1-chi kurs, masalan, bizda mana har bitta maktabimiz bor. Har bitta maktabimizda biz u maktab dekani bo'ladi, professor o'qituvchilari bo'ladi. Birinchi kurslarda ular baribir umumiy fanni o'qiganligi uchun, fanlar umumiy bo'lgani uchun talabalar bir har xil guruhlardan ham bitta darsga kirishlari mumkin. Masalan, pedagogika yo'nalishida o'qib yurgan talaba mexanika muhandislik yo'nalishidan birga matematika darsiga birga kirib o'tirishlari mumkin. Va o'sha darslarni muvofiqlashtirish uchun, boshqarish uchun alohida bir maktab ochdik. Birinchi kursni
talabalarni birinchi kursga kelib, ularni dars olish jarayonlarini boshqaradigan, klublarni boshqaradigan va o'sha birinchi kursdagi barcha fanlarni boshqaradigan alohida maktab ochdik. Zo'r rahmat. Bizda har doim mana bu muammo bo'lardi. Masalan, ingliz tili o'qituvchi, masalan, matematika o'qituvchilari ular odatda o'sha mathematics departmentdan bo'ladi, o'sha yoki muhandislik maktabidan yoki masalan boshqa aniq fanlar maktabidan bo'ladi. Odatda o'sha muhandislik maktabidan berilgan matematiklar, masalan, men muhandislik maktabi dekani sifatida matematiklarimni qolgan darslarga ham taqsimlashim kerak. Mani matematikim bor, masalan, pedagogika matematika o'tish kerak. Yoki mani maktabimda matematika o'tish kerak va hokazo. Har doim shunaqangi muammo bo'lardiki, masalan, hamma o'qituvchilar ham odatda eng zo'r o'qituvchilaringizni o'zingizning maktabingizga, o'zingizning talabalaringizga qoldirishga harakat qilasiz. Shu masalani masalan yetish uchun o'sha umumiy fandan o'tadigan o'qituvchilar hammasi boshqa maktabda bo'ladi. Bitta alohida maktab bo'ladi. Masalan, pedagogika o'tadigan ham, muhandislikka o'tadigan ham o'sha bitta alohida maktabda boshqariladi. Tushunarli, zo'r rahmat. Kontrakt to'lovlarini aytdingiz-ku, shu ikkita dona yo'nalish aytdik deb, 42 million bilan keyin nechta pul turdingiz? 38 million. Shu minimum nechta puldan nechta pulgacha bo'ladi? 38 milliondan 42 milliongacha. U yo'nalishga qarab o'zgaradi. Kirib, batafsil o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Rahmat. Endi mana YouTube dan ham savol kelibdi. Golden PUBG M da. Assalomu alaykum aka. Moskvada pilotchilik institutlari bormi? Harbiy emas, xalqaro uchuvchi bo'lish uchun qayerga topshirish kerak va nimalar bo'lish kerak bilan ma'lumot bo'lsa aytsangiz zo'r bo'lardi. Shunda hozirgi kunda o'sha bizning hamkorligimiz ham bo'lgan Moskovskiy aviatsion institut. U hozir o'sha eng rivojlanayotgan ilg'or institutlardan bittasi. O'sha institutdan masalan maslahat bergan bo'lardim. Biz o'sha falsafamiz, g'oyamiz to'g'ri keladigan institutdan biri. I ma'nimcha ular O'zbekistonda ham juda ko'p talabalarni qabul qilishadi. O'zbekistonga yiliga bir necha barobar kelib talabalar qalb o'qib ketishadi. Moskovskiy aviatsion institut. Zo'r rahmat. Ularga xudo xolis foydali bo'ladigan umidamiz. Ingliz tili darsdan so'rashgan ekan, mana men darsni tashlab qo'ydim. Registratsiya YouTube kanalda deyarli barcha fanlardan bepulga darslarni ko'rishingiz va o'rganishingiz mumkin onlayn video darslarni. Xo'p, keyin videolarni biz ertalab qo'yamiz. Mana Bahodir aka siz ham ertalab taklif qildingiz. Ko'p talaba o'quvchilarimiz maktabda o'qishda bo'lishadi. Shuning uchun bizda jonli yoyin davomida misol 4 ta, 5 ta, 10 ta, 20 ta odam bo'lishi mumkin. Lekin mana videolarimiz bizda YouTube'da saqlanib qoladi. Mana bugun ham Bahodir aka bilan gaplashgan bo'lsak, to'g'risi men bugungi suhbatga qadar 2 ta dona betini to'ldirayotdim bloknotimni. Bugun 4 ta beti to'ldi. Hali yana so'raydigan ko'p narsalarim bor edi, keyin o'yladim siz bilan boshqa mavzularda ham alohida xudo xolis suhbatlar qilamiz Bahodir aka. Vaqtingiz bo'lsa kelsangiz biz xursand bo'lamiz. Bugungi vaqtingizni ayamasdan kelib, bizga kerakli savollarga kerakli javoblar berganingizga kattakon rahmat deymiz. Ilmingiz yana ziyoda bo'lsin. Bizga ham shu sizga o'xshab yurish mana shu yo'nalishda nasib qilsin. Sizga o'xshagan yana zo'r-zo'r olimlarni yetishtirib chiqarish shu Yangi O'zbek universitetidan ham nasib qilsin. Biz to'g'risi juda-juda xursand bo'lamiz. Mana aytganim 9 kun universitetda hali gaplashgan bo'lsak, hozir yoshlar o'tirmaydi uyda. Imkoniyatim yo'q deb o'tirishi haqqi ham yo'q-da. Shunaqa ko'p grantlar bor, shunaqa zo'r imkoniyatlar bor, faqatgina o'qish kerak. Va sizlarga ham shuni so'rab qolamiz, iltimos qilib qolamiz, ota-onalarga ham shuni murojaat qilib qolamiz. Farzandingizlar o'qitinglar, yoshlar o'zingizlar o'qinglar, muammolar, sabablar qidirmanglar. Aytganingiz O'zbekiston rivojlanayapti, juda ko'p imkoniyatlar bor, bundan foydalanishimiz kerak. Bahodir aka, men so'ramagan, siz aytmay qanaqa savollar qolib ketgan bo'lsa, ularni yo'naltirib qo'ysak bo'ladi. Gaplar, fikrlaringiz. Rahmat taklif qilganlaringiz uchun. Men o'ylayman, bu loyihalaringiz juda muvaffaqiyatli bo'lishiga ishonaman. Qotgan ishlaringizga rivoj. Menimcha o'sha aytib o'tganimdek juda ko'p universitetlar ochilyapti. O'sha universitetlarni tanlashda ham ota-onalarga yordam kerak. Sizlarga o'xshagan o'sha loyihalar, menimcha shu ota-onalarga ham, o'quvchilarga ham o'z universitetini o'ziga qiziqayotgan sohaga o'qishlarini, o'z kelajagini qurishga yordam beradi. Nohalasi. Katta rahmat. Rahmat. Bizda bir kichkinagina registratsiya ta'minlovchisi sovg'achamiz bor edi Bahodir aka sizga. Katta rahmat. Shu yakunlaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, o'zingizlarni ehtiyot qilinglar, ilmingizlar yanada ziyoda bo'lsin.
sizler bilan Registon ta'lim loyihasining Registon YouTube kanali bo'ldi va sizlarga foydali bo'ldi degan umiddamiz. O'zingizlar ehtiyot qilinglar, ilmingiz ziyoda bo'lsin. Vaqtingizdan unumli foydalaninglar. Rahmat.